assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturining navbatdagi soni efirda demak tarixga bag'ishlangan ko'rsatuvlarimizn davom ettiramiz studiyada doimiy ekspertimiz tarixchi ixtiyor esonov assalomu alaykum vaalaykum assalom ixtiyor aka end so'nggi paytlarda ko'pchilikni qiziqtirayotgan o'zi masalalar bor bu o'sha isroil falastin mojarosi bilan bog'liq lekin biz bir necha so'rovnomalar o'tkazdik balki ko'rsatuv davomida foizlarda ham aytib ketaramiz masalan ha bugungi kunda maznun falastin xalqiga ko'pchilik achinyapti lekin bir narsa borki bizda o'sha şey, ilmiy yondashish qarang boshqa narsani aytaylik bo'lmasa ayrim yurtdoshlarimiz ular qayerda joylashganini ham oxirigacha bilmas ekanda hatto xaritadan ham ko'rsatib bera olmaydi masalan birinchi <coughs> avvalgi so'rovnomalarimizda ular qayerda joylashgan <coughs> degan bir savolni bergandik yaqinda savol so'rovnoma o'tkazdik falastin va isroil qaysi dengizlar yuvib turadi qirg'oqlarni degan savol hmm. <coughs> hattoki karib dengizi degan javob ham keldi ixtiyor aka karib dengizi kaspiy dengizi degan javoblar keldi qora dengiz mana shu o'rta dengiz va qizil dengizni belgia albatta ular ham ko'p lekin mana shunday bilmasligimiz ham bor keling uh, umuman bu mavzular o'zi tagi qayerdan boshlangan nima gap nima so'z tarix ko'p narsaga oydinlik kiritadi shuning uchun uh, siz bilan biz falastin va isroil umuman endi falastin bu o'sha bu joyni bir umrlik nomi endi isroil bu o'sha qirqinchi yillarni oxiridan boshlab isroil davlat tashkil topgan shuning uchun biz umumiy qilib falastin va isroil tarixi deb nomladik o'sha qadimdan bu yerning tarixi haqida siz bilan suhbatlashib va bugungi kungacha bir necha ko'rsatuvda inshaalloh yetib kelamiz o'zi o'sha tarixni yaxshi bilmasligimiz mana shu noto'g'ri tushunchalarga olib keladida ko'p masalalarda endi biz hech qaysi xalqni bu yerda qoralash yoki oqlash niyatimiz yo'q albatta agressiya agressiya sifatida qoladi agressiya albatta har qanday u qanday nima qanaqangi e, motivda bo'lishidan qat'iy nazar u bosqinchilik baribir bosqinchilik bo'lib qolaveradi endi falastin e, tarixi e, falastinda o'zi işte, bu falastin ham xuddi ming yillik butu, butun dunyo kabi buni ham ming yillik tarixi bor kerak bo'lsa eng qadimgi tarixga ega dunyodagi falastindagi ilk xalqlar endi bu yerda darrov arab yoki yahudiy paydo bo'lib qolmagan hayratxoja ko'pchilik o'ylaydi birdaniga u yerda arablar yoki yahudiylar paydo yo'q bu yerda eng qadimgi xalq erektus deb atalgan erektus shunaqa xalq bo'lgan juda qadimgi o'shaerni asl mahalliy aholisi bugungi kunda kimlarning ajdodlari yo'q bular assimilyatsiya qilib bular yo'q bo'lib ketgan ko'chib bu xalq iordan daryosi bo'ylarida qarang eramizdan avvalgi o'sha hatto yetti ming o'n ming yil oldin ham o'sha xalqlar shu yerda yashagana mana shu şu32... bueno, xalq no. bu endi bu xalqni qanday nima qilishimiz mumkin masalan shu kuba degan joyda g'ordan neandertal qoldig'i topilganda mana shu nimalarga ko'ra mana shu xalqning nimasi aniqlangan bu yerda bu g'or falastinda iordan daryosining g'arbiy qirg'og'ida ya'ni hozirgi ramalla bilan albira provinsiyalari orasida hmm. topilgan demak mana shu xalqning qoldiqlari topilgan rostdan ham mana shunaqa xalq bo'lgan u yerda eramizdan oldingi to'rt ming yillik qarang to'rt ming yil oldin turli xalqlarning ko'chishi natijasida ko'rdingizmi erektus xalqi o'sha to'rt ming yilgacha yashagan o'sha hozirgi falastin isroil hududida e, mana shu eramizdan avvalgi to'rt ming yil oldin boshqa xalqlarni ko'chishi natijasida ilk hanan degan davlat paydo bo'lgan finikiya ham deb atashgan u yerda hali falastin is hech qanaqa bunaqa nom yo'q 'ayratxo'jo ilk bu yerda hanan davlati tashkil topgan uni yevropada finikiya ham deb atashgan mana shu hanan davri ya'ni ikki ming yil davom etgan qarang ikki ming yil davom etgan bu yerga to yahudiylar kelgunlarigacha ya'ni tasavvur qilasizmi ikki ming yilgacha hanan davlati bo'lgan u yerda hali yahudiylar bo'lmagan ya'ni o'sha qadimgi xalqlarning e, etnosi bo'lgan qarang e, bir muddat falastin qadimgi misrga bo'ysungan hatto e, misrliklar bu yerda forpost ya'ni lahshi degan qal'asi bo'lgan misrliklar o'sha e, hozirgi eron hozirgi mana shu turkiya hududlaridagi xalqlar kavkaz xalqlariga qarshi bu yerda ya'ni bir chegara zona chegara zonasi misr firavnlarining chegara zonasi bo'lgan forposti bo'lgan eramizdan avvalgi qarang o'n sakkizinchi asrda demak eramizdan avvalgi bir ming sakkiz yuz yil oldin salkam to'rt ming yil oldin falastinga e, gigos degan qabila bostirib kelgan bu qabila hayrat hayratxo'ja eslab qolinglar tomoshabinlar gigos degan qabila bostirib kelgan bu yerga qayerdan bu qabila misrning janubidan kelgan oho efiopiya tarafdan misrning janubidan kelgan va mana shu qabila joylashib qolgan hozirgi falastinliklar o'shalarni avlodi hisoblanadi o'sha gigos gigoslarning avlodi hisoblanadi bu xalq o'n uchinchi asrga ya'ni nima deydi filistimlyanlar deb atalgan filistimlyan mana shu falastin so'zini kelib chiqishi ham shundan hmm. filistimlyanlar o'sha xananga kelib mana shu yerga o'rnashib qoladilar bular asli qadimgi misrdan kelgan kaslux degan xalqning avlodlari degan farazlar bor tarixchilarni orasida lekin aynan o'sha falast hozirgi falastinliklarning ajdodlari misrning janubidan kelib qolgan xalqlardan shakllangan em bugungi falastinliklar misrga ham begona ha, begonamas begona emas misrga ham begona emas endi e, bilasizlar bu yerga endi e, injil boshqa muqaddas kitoblarga ko'ra e, e, bilasiz endi bu chuqurlashib o'tirmaymiztafiga muso alayhissalom bilan o'sha yahudiylar ha bog'liq o'sha yahudiylar keladi xanan yerlariga e, muso alayhissalomning vorisi iso navin degan odam ya'ni boyagi xananning sharqida muava hozirgi iordan hududiga kirib keladi yahudiylar ko'chib keldi misrdan keldida hozirgi e, iordan e, daryosining o'sha sharqida maava degan hududni ya'ni hozirgi iordaniya hududiga kirib ke keldilar yahudiylar dastrab erixonni ya'ni qarang quddusning shimoli sharqidan o'ttiz kilometr uzoqlikdagi yerni egalladilar hmm. erixon degan joy bor e, bu davud alayhissalom bilan bog'liq hmm. davud payg'ambar shu yerni egallaydi e, keyin bilasiz davud alayhissalom o'sha boyagi e, o'sha qadimgi fi, e, aytdimki filistimyanliklarni yengadi haligi o'zi nima rivoyatlarda ham kurashi borku davud mm -hmm. bilan galiyafni va keyinchalik bu yerga davudni davud, davud, davud alayhissalom o'sha quddus shahriga asos soladi mm -hmm. ya'ni quddus bo'lgan endi kichkinaroq bo'lgan davud alayhissalom u yerga kelgandan keyin yirik bir katta shahar barpo qiladi davud alayhissalomning o'g'illari sulaymon alayhissalom bu shaharni yirik shaharga aylantiradi quddus bilasiz o'sha yahudiylarni eng o'sha qadimgi haligi e, mashhur ibodatxonasini ham qurdirgan sulaymon alayhissalom yahudiylar bu yerda filistimlianlarni bo'ysundiradilar ko'rdingizmi bularni demak <laughs> azaldan bularni o'rtasida kurash bo'lganda <laughs> demak azaldan bu <bir> yerda falastinliklar <laughs> <laughs> falastinliklar o'sha misrdan kelgan birinchi keyin yahudiylar keyin misrdan yahudiylar keldida yana o'sha zulm o'sha <laughs> filistinliklarga bo'lgan zulm demak <laughs> endi zulm demaylik bali payg'ambar nechi ming yil e, ikki ming yillar e, to'rt ming yil oldinda deyarli to'rt ming yil hmm. oldin endi biz endi payg'ambarlarni zulm qildi dey olmaymiz lekin o'sha yahudiylar baribir shu yerga ya'ni yahudiylar va falastinliklar o'rtasida o'rtasida kurash bo'lgan va mana shu yerda keyin yahudiylar e, ye egallab oldilar shu joylarni e, bu joyda qarang ikkita de yahudiy davlati tuzilgan 'ayratxojon buni xaritasi bo'lsa shuni olib chiqingda ikkita de yahudiy davlati tuzilgan birinchisi e, xevron shahri poytaxti xevron bo'lib isroil davlati deb atalgan qadimda hmm. u yaqinda emas ko'pchilik hmm. adashmasin isroil yaqinda paydo bo'lgani yo'q mana ko'rdingizmi isroil va iudeya <coughs> mana isroil o'sha uh, uh, va uh, mana iudeya ko'rdingiz hmm. mana, Qud, mana mana lahish boyagi lahish misrliklar kforpost qilgan shaharcha va mana shu ikkita davlat e, ya'ni e, isroil va iudeya ikkita davlat paydo bo'ladi eramizdan avvalgi yetti yuz yigirma ikkinchi yilda falastin hududlari osuriyaliklar tomonidan ishg'ol qilinadi ko'rdingizmi osuriya ishg'ol qiladi tepada ko'ryapsiz mana osuriya imperiyasi bu joylarni ishg'ol qiladilar e, <coughs> ya'ni osuriyaliklar e, nima deydi oromiy tilida gapirganlar o'zi asli mesopotamiyalik bo'lgan o'sha osuriyaliklar ularni bu yerlardan nima deydi e, yahudiylarni bir bir qanchasini haydab chiqaradilar ular bu yerd va o'rniga mesopotamiya va suriyadan guti degan e, ya gutilarni xaldeylarni va arameylarni olib keladilar ko'rdingizmi o olgandan keyin yahudiylarni bir qismini qisib chiqaradilarda va o'zlariga boshqa xalqlarni e, bu yerga olib keladilar e, ya'ni o'sha aytdim gutiylar xaldeylar va aramiylarni olib keladilar bu xalqlar keyinchalik assimilyatsiya qilib samarityanlar deb ataladi hayrat xo'ja mana shu boyagi uchta to'rtta xalq aralashib femistiaiga qo'shilib e, umuman boshqa bir xalqni o'sha samarityanlarni e, tashkil qildi xullas e, samarityanlar bu yerda uzoq uh, uh, davrlar yashaydilar bir necha asr eramizdan avvalgi besh yuz sakson oltinchi yilda g'ayratxo'ja iudeyani ya'ni o'sha hozirgi mana shu falastin ya'ni isroil hududlarini iudeyani bobil shohi navuxudonosr ikkinchi bosib oladi endi yani bobil mana bu tarafda bilasiz o'sha vavilon borku vavilon bobil e, shohi o'sha mashhur navu xudonosr ikki bosib oladi va forslar iudeyaliklarni boyagi assuriyaliklarni asirligidan ozod qiladilar forslar ular suriyaliklar bular ko'p yahudiylarni qul qilib va boshqa joylarga olib ketishganda yoki shu yerda ham bularni davlatchiligini yo'qqa davlatchiligini yo'qqa chiqarganda forslar bordida o'sha yahudiylarga o'sha o'zini nimasini qaytardi statusini endi bu qadimda bo'layotgan narsalar ha ha to'ppa to'g'ri <laughs> keyin e, biroz o'tib bu yerga e, nima deydi e, aleksandr o'sha mashhur makedonskiy keladi e, iskandar keladi bu joylarga e, endi bu u paytda o'sha eronniki ediku ahamoniylarniki edi bu yerlarni oladi e, aleksandr endi aleksandr haqida bir ko'rsatib qilsak hal to'liqroq nima qilamiz e, keyinchalik e, aleksandrni vorislari bor ediu pitalameylar ya'ni misrlar ular quddusni bir marta bir necha marta o'sha shturm bilan olib quddus hatto yonib ham ketadi o'sha nimaa pitalameylarning hujumi natijasida misr misrdagi pitalameylar bor yunonlar va bu yerlar yunonlasha boshlaydi hmm. bu nechchinchi yillar taxmin taxminan o'sha eramizdan avvalgi uchinchi to'rtinchi makdonsmakedonskiydan keyin to birinchi asrlargacha hmm. eramizdan avvalgi bu yer ellinlashadi to'liq bu yerda na arablashish na forslashish emas bu yer to'liq ellinlashadi greklashadi chunki greklar bu yerga koloniyalar asos soladi o'zini madaniyatini olib keladi va hokazo bu yerlar elliklashadi qarang bu yer qancha o'zgarib boryapti endi bu ellinlashish bizga ham begona emas bizga ham baxtiriya grek bati grek baxtiyo to'ppa to'g'ri manahu hurmatli muxlislar unutmasligimiz kerak mana bu yerda hozir ellinlashish haqida ya'ni biz tushunadigan tilda yunonlashish deb tarjima qilsak to'ppa to'g'ri yunonlashadi yunonlashish lekin lekin xuddi shu holat bu markaziy osiyoga ham begona emas aynan o'sha bugungi kundagi afg'oniston hududiga to'g'ri keladi biroz eron ham afg'onistonni shimoli baxtriya davlati bo'lgan va yunonlar kelgandan keyin ular ketgandan keyin ya'ni makedonskiydan keyin bu yerda bir muncha vaqt grek baxtriya davlati bo'ladi hmm. ya'ni grek baxtriya davlati bu yunon baxtiriya davlati shunday yunonbaxtriya davlati keyinchalik bu yerda o'sha nima deydi arman podsholigini ham ta'siriga tushib qolgan bir muddat arman podshohrm arman podsholigi shunaqa kuchli bo'lganmi ya'ni ha arman mana suriya mana arameylarni o'rnida arman podshohliklari tashkil bo'ladi keyinchalik o'sha va falastin hududi mana shu falastin hududini ular o'z ta'siriga oladilar shuning uchun ham ularni bugun arman cherkovlari ham bor ha borda u yer aytyapmanku bu joy masalan nima deydi mana shu qudduslar bu dunyodagi eng haligi shahar buyuk shaharlardan bittasi bu eng ko'p dushman endi chetdan kelgan bosqinchilarni hujumiga duchor bo'lgan shahar bu kerak bo'lsa yuzga yaqin marta o'sha duchor bo'lgan turli xil qamallar bosqinlar ehe eh, bu ne ne boshida nene nimalar kechirganda bu shahar e, eramizdan avvalgi oltmish e, oltinchi yilda g'ayratxo'ja endi rim keladi bu yerga rim rim davri rim imperiyasi Hmm. rim imperiyasi qudratli bo'lyaptiyu rim sarkardasi giney pompey arman podshosi buyuk tigranning qo'shinlarini tormor qiladi ya'ni a, rim imperiyasi bu yerni armanlardan olib armanlardan oladi va buyuk tigranni qo'shinlarini tormmor qilgach falastin va boshqa hududlarni to'liq egallaydi va bu joylar rim imperiyasi tarkibiga qo'shib olinadi hayrat g'ayrathujim demak mana shu atrof to'liq rim imperiyasi tarkibiga kiritiladi o'sha dengiz bo'yidagi hozirgi falastin isroil joylari dastlab mahalliy yahudiy zodagonlari va ayniqsa ularning sardorlari ya'ni hasmanaylar deb atalgan sulolasi rimliklarni yaxshi qabul qiladilar dastlab yahudiylar rimliklar bilan yaxshi kelishib ketdi bu yerda demak <laughs> armanlar zulm qilganmidi <kılgen> ularga <laughs> zulm qilgan bo'lishi kerak ha mana shu rim kelgandan keyin bular bir muddat rimliklarni ancha qo'llab quvvatlaydilar <laughs> <laughs> ular nima deydi rimliklar iudeyaning ichki ishlarini ham hatto qabul qiladi demak avtonomiyaga o'xshagan narsa beradi rim iudeyaga iudey bizda hozir rim imperiyasini chiqaramiz ya'ni muxlislarimizda biroz tasavvur holisa bo'lishi uchun chunki juda katta imperiya va dunyoda albatta bu mashhur imperiya dunyoda eng katta ming yillar yashagan imperiya juda katta mashhur imperiya hozir taxminan bir suratini ko'rish uchun nega qiyin bo'lyapti o'zi katta surat emasdi a mana mana qarang mana mana iudeya suriya hammasi ko'rdpsizmi mana man petra deganmi arab davlatlarida arabb arab davlatlar mana shu a demak rim imperiyasi armanlardan buni tortib olib armanlarni o'zini ham o'zini ham mana qarang o'zini ham olgan bu deyarli плatnoй bizga eronga parfiya bilan to'qnashgacha keladi doim parfiya bilan to'qnashib turgan hatto kaspiyga tekkan mana tekkan ham ko'ryapsizmi ixtiyor aka demak kasbiyni narigi taraf bizlarga tegishli bo'lganu demak rim bilan biroz chegara ham bo'lgan ekanda ha biz chegara bo'lganmiz bizni bobolarimiz parfiyaliklar eng to'xtatganda rimni to'xtatgan rimni to'xtatgan parfiya bo'ladi bo'lmasa rim to'xtamasdi kelaverardi <laughs> xuddi makdonskiy juda katta imperiya mana endi hurmatli muxlislar ko'rib turibsiz endi britaniya <laughs> vaqtda judayam bir qoloq joy bo'lgan buni <laughs> e, bu keyin o'sha aleksand sezer davrida qo'shilib olingan keyin qo'shilgan mana shunday rim imperiyasi birinchi mana bunday hududda bo'lgan keyin sekin sekin qo'shilib qo'shilib mana kattalashgan afrika va biz nimani ko'ryapmiz albatta misr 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 karfagen kan mana bularni hammasi mana bo'ysundiriladi ya'ni o'rta dengiz atrofi to'liq rim imperiyasi hozirgi o'sha falastin isroil to'liq rim imperiyasi tarkibida bo'ladi dastlab bular o'sha rimliklar yahudiylarga ancha erkinliklar beradi rim yahudiy e, zadagonlarga mana filmlari ham borku agar ko'rgan bo'lsalaring e, mana bu iso alayhissalom haqida e, ponti pilat haqida bilasizlarku o'sha davrda e, bu nima deydi rimni bir qandaydir bir viloyati bo'lganda ammo baribir yahudiylarga oz bo'lsada bu yerda yengilliklar bergan lekin rimliklar baribir nima deydi E, o'sha sekin sekin boyagi ishlarga aralasha boshlaydi ya'ni ichki ishlariga hmm. xoç, ha, e, ham rim to'liq qo'lga ola boshlaydi o'sha iso alayhissalomni boyagi xoch xochga nima qilinishi ham mana shundan endi bu shunday rivoyat endi rivoyat shundan bilsa bo'ladiki o'sha yahudiylarni ish ichki ishlariga ham rim aralashib boshlagan edi albatta bu e, yahudiylarga o'sha e, iudeyaliklarga yoqmaydi va rimliklarga qarshi bir necha marta isyonlar ham ko'targan ya'ni rim zulmidan qutulib ketish uchun ularning eng yorqin vakili bu nima deydi keyinchalik iudeya e, o'sha hokimiyatga baribir keladi rimdan o'sha o'zini mustaqilligini baribir o'sha nima qilib oladi bularning eng buyuk vakili podshoh buyuk irod edi o'sha nima surati ham bor buyuk irod o'sha nimani iudeyani qayta mustaqilligini o'sha ta'minlaydi rim imperatori adrian davrida quddusda hatto yupiter ibodatxonasi ham qurilgan yupiter ibodatxonasi unda qaysi dinda bo'lgan rimliklar o'sha mahalliy'zi o'zini dinlari borku mana bu yunonlar ko'p xudolikka sig'inganku rimliklar ham ko'p xudolik ya'ni ular yahudiy e, yo' yo y yo, hali yo'q ularga hali xristian nimasi kirib kelmagan hmm. xristian dini keyin mana shu isroildan ketdiku nima e, iso alayhissalom bilan xullas e, e, rim zulmi quddusda bir e, yuz o'ttiz ikkinchi yilda qarang e, shimon bar kohba boshchiligidagi yahudiylarning isyoni bilan nima deydi e, yakunlanmaydiyu o'sha davrda mana shunaqa katta isyon bo'ladi ammo bu isyon rimliklar tomonidan yanchib tashlanadi tarixiy manbalarga ko'ra rimliklar besh yuz ming yahudiylarni o'ldirgan ekanlar u davr uchun bu bu deyarli o'sha yahudiylarni deyarli o'sha paytdagi yarmidan ko'pi bo'lishi kerak besh yuz ming yahudiyni qirib tashlagan rim ya'ni keling yevropaliklar deylik ha yevropaliklar yevropaliklar rimda ha ko'plab yahudiy zadagonlar rimliklar tomonidan boshqa mamlakatlarga haydab ketiladilar qul qilib ko'ryapsizmi demak ular o'sha azaldan boshlanganda bularni quvg'unlari rim davrida yo rim davridan emas boya aytib o'tdikku o'sha azaldan ham bularni ko'p quvg'in qilishgan rimliklar iudeyani ya'ni suriya va falastin deb nomini o'zgartiradilar ko'rdingizmi iudeyani nomini aynan rimliklar o'sha yahudiylar issyonini bostirgandan keyin suriya falastini deb nomini o'zgartira suriya falastin suriya falastini, falastini deb o'zgartiradilar bu joylar 100 yil davomida yahudiylar yeri bo'lganligi haqidagi fikrlarni o'chirib tashlashga harakat qiladilar rim o'sha nimasi bilan rim nega bunchalik aytdimku isyon ko'tardi rim isyonni kechirai faqat shuning uchun içün... ha endi bu yerda albatta nima deydi rimlashtirish jarayoni e, ham ketyaptia ellillashtirish boya ellinlashtirdikugrek greklar endi bular to'liq rimlashtirish ammo yahudiylar bunga xalaqit berayotgandi mana hmm. shuning uchun yahudiylarni bu yerdan supurib tashlashga harakat qiladilar xullas e, yahudiylarning asosiy qismi iudeyadan galileyaga va jo'lon tepaliklariga ko'chiriladilar ya'ni hmm. o'sha boya hmm. suriyaning janubi shimolroqqa ko'chiriladilar hmm. e, shunchalik quvg'inlarga qaramay yahudiylar e, mishna va talmud degan mana shu ta'limotni o'sha paytda yaratgan ekanlar qarang bular ham bir bo'ysunmas xalqdeymanda uch yuz to'qson beshinchi yilda e, rim imperiyasi bo'linib ketgachgina falastin yerlari vizantiya ta'siriga tushib qoladirm <laughs> rim, <laughs> rim parchalangandan keyin endi bu yerlar sharqiy rim imperiyasi ya'ni vizantiyaning ta'siriga tushib qoladi va bu yer vizantiya provinsiyasi bu yer provinsiya vizantiyaga provinsiya bo'ldi bu joylar bu yerda mahalliy qarang ellinlashgan boyagi xalq ya'ni ellinlashgan aholi endi xristianlashishi kuzatiladi hayratxo'ja dastlab hmm. bular elliklashdiyu o'sha femilistianliklar qadimgi hmm. falastiliklar endi bular keyin rimlashtirilishga urinildi urun, va nihoyat mana endi xristianlashtirish boshlanadi bu yerda xristianlashtirish davri boshlanadi ellinlashgan aholi albatta xristianlashishi kuzatildi ayniqsa pravoslav cherkovi bu yerda o'z hukmini or, o'rnatdi g'ayratxo'ja pravoslav hozirgi mana hmm. pravoslav rus cherkovi bor pravoslav cherkovi bu yerda katta ustunlikka ega bo'lgan o'sha vizantiya imperiyasi davrida o'zi vizantiya ham pravoslavlar o'zias edi ya'ni bugungi kunda ham o'sha markaziyku konsa e, istanbul bugungi kunda istanbul keyin ke moskvaga ko'chirildi e, uni ham o'zi bizda surati bor uni ham ekranga chiqarib qo'yasiz ya'ni vizantiyani tasavvur qilish uchun vizantiya hurmatli muxlislar bu o'sha sharqiy rim imperiyasi ya'ni rim imperiyasi shu darajada kattalashib ketadiki endi uni ikkiga bo'lib boshqarish reja qilinadi mana ko'rdingizmi bu yerlar vizantiya imperiyasini hududi bo'lgan ya'ni gretsiyadan boshlab gretsiyadan boshlab hozirgi mana falastin misr hududlari ham vizantiya imperiyasi ya'ni sharqiy rim imperiyasi sharqiy ya'ni sharqiy to'g'rirog'i sharqiy rim imperiyasini hududlari bo'lgan pravoslav cherkovi e, e, il, hmm. e, e, bu yerda barpo bo'ladi mashhur quddus pravoslav cherkovi buyuk illarion degan nimasi bo'lgan patriarxga o'xshagan nimasi bo'lgan falastin monarlari harakatiga ham hatto asos solingan yahudiylarni soni bu yerda keskin kamayib ketadi aynan mana shu davrda yahudiylarni quv'in yevropaga ketish davri bo'ladi hmm. o'sha mana bu iosif laviy haqida hali bir o'tamiz bir gapirib beraman mana shu davrda yahudiylari ko'p quvg'in qilinadi o'sha g'arbga illaryom buyuk mana aytib o'tdim o'sha pravoslav cherkoviga deyarli boshchilik qiladi beshinchi asrning yarmigacha ham bu yerlarda yahudiy jamoalari bo'lgan lekin kamayib borgan beshinchi asr yevropaliklar tomonidan doim yevropaliklar tomonidan bu yerdan quvg'in qilingan olti yuz o'n to'rtinchi yilda esa bu yerlarni endi yana fors qo'shinlari e, keladiyaa yana, hmm. <laughs> yana fors endi sasoniylar fors qo'shinlari keladi e, ular nima deydi yahudiylar qarang ular yahudiylar yordamida falastinni egallagan ekan forslar hmm. <laughs> ya'ni rimga yani, sharqiy rimga qarshi sharqiy rimga vizantiyadan olib qo'ygan vizantiyadan olib qo'yish uchun forslar aynan yahudiylarning yordamidan tayanadilar va e, bu yerlar sosoniylar saltanatiga qo'shib olinadi sosoniylar davrida falastinda yahudiylarning haq huquqlari tiklash davri bo'ldi ixtiyor <laughs> aka juda paradoksda <laughs> bugungi kundagi eron bilan isroil munosabatini ko'rib hayron bo'lasiz ha tarixda ikki marta ikkar ularni yevropaliklar qo'll qo'lab ikkqtqarib qo'llab turgan mana g'aroyibda tarix hiqat bulir aslida bugungi kunda yahudiylar bilan forslar eng do'st xalq bo'lishi kerak ekan ha o'zi ikki marta qo'llagan ikki marta qo'llagan aksincha yevropa nuqul imperiya qurib bu yerga kelsa yahudiylarga zulm quvg'in qilgan quvg'in qilyaptiq qilgan bu qisqa davr forslar uchun hukmronligi davri bo'ldi ya'ni nasroniylar endi nasroniylar quvg'in qilindi endi shunisicha chatoq endi ozi nasroniylar bularga dastlab zug'um qilgandi endi forslar kelgandan keyin nasroniylarni quvg'in qilishga shu joylari lekin h shunday bo'lganda olti <kümüş> yuz yigirma to'qqiz olti yuz o'ttizinchi yillarda yahudiylar nima deydi ommaviy yana ommaviy e, qatag'oni va quvg'ini boshlanadi chunki sharqiy rim yana, <laughs> yana <şarkı. gülüyor> bu yerlarga bostirib keladi bu yana kim zu qilyapti yana sharqiy rim vizantiya bu qatag'onlar tepasida iraklining o'zi turgan degan gaplar bor boyagi pravoslav cherkovining rahbari irakli yahudiylarni 3000 yil nima e, deydi bu joylarda 3000 yillik tarixiga mana shundan boshlab chek qo'yilgan tamom massaviy massoviyma ommatdan quvg'in qilish boshlanadi Isroil o'sha iudeyadan e, va yahudiylarni deyarli nima deydi 95% e, Ularam, e, bu yerdan ko'chirildi ham kam sonli holatda eng ni ular ham keyin assimilyatsiya qilib ketgan bo'lishi kerak 634 yilda esa bu yerga musulmonlar ya'ni arablar keladi falastinga keladi arablar ya'ni musulmonlar kirib keladi xalifa abu bakr roziyallohu anhuning qo'shinlari iordan daryosining g'arbiy qirg'oqlarida ya'ni basra qal'asini vizantiyaliklardan tortib oladi hmm. ammo arablar asosiy g'alabani yarmuq yonidagi jangdan so'nggina e, bilasiz yarmuq jangidan keyin qo'lga kiritadilar va vizantiyaliklar falastinni e, falastindan vizantiya imperiyasi to'liq haydab chiqariladi ya'ni e, musulmonlar keldida falastindan to'liq vizantiya imperiyasini haydab chiqardi e, endi falastin to'liq nima deydi islomlashtirish ya'ni islom diniga kirib kelishi natijasida ellin ellinlashtirish tugatiladi mahalliy aholi endi arablashadi chunki arablar keldi tabiiy musulmonlar keldi albatta arablashadi olti yuz o'ttiz sakkizinchi yilda esa patriarx safroniy ya'ni patriarx o'sha yerda pravoslav patriarxi safroni quddus kalitlarini xalifa umar roziyallohu anhuga shaxsan topshirgan quddusni hmm. islom davrida quddusda o'sha suratlari bor edi nurbek qo'yib yuborasiz e, nima deydi hmm. har harabayt ya'ni cho'loq tepalik degan joy bor ana shu harabaytda mashhur al ahso masjidi ya'ni al haram masjidi quriladi endi bu masjid yo'q buham emas bu ham bu ham masjid lekin mana o'sha mashhur al ahso hmm. şey, masjidi va boyagi qudbatu as sahro masjidi ya'ni oltin gumbaz boyagisi ikkita musulmonlarni ikkita muqaddas masjidlari shu yerda qad ko'taradi aha mana shu ikkita masjid muqaddas masjidlar quddus sharifda xullas quddus ham falastin ham endi to'liq islomlashadi musulmonlashadi arablashadi musulmonlashadi o'ninchi asrda nima deydi arab xalifaligi afsuski ancha zaiflashib qoladi xabaringiz bor ya'ni bag'dod xalifaligi bu yerda sal zaiflashgandan keyin falastinda falastinni misrdagi turkiylar qarang misrda o'sha paytda turkiylar bo'lgan ekanda tuluniylar degan sulola egallaydi mana qarang ya'ni endi arablarnikini ko'rsatsangiz yaxshi bo'lardi isloma o'ninchi asrni ko'rsating mana shu davrdan boshlab bu yerda turkiylashuv ya'ni turkiylar egallaydi qarang tuluniylar degan nima egallaydi biroz o'tib bu joylarni endi g'ayratxo'ja o'zimizni saljuq turklari ish'ol qiladilar mm -hmm. <laughs> endi bu joylar bizniki saljuq turklarniki bo'ldi e, ammo endi xabaringiz bor bir ming to'qson sakkizinchi yilda falastinni yo'q hali nima salib yurish keraroq bo'ladi bir ming to'qson sakkizinchi yilda falastin bir muddat e, misrdagi fotimiylar qo'liga mm ham o'tgan fotimiylar qo'liga o'tgan endi mashhur salib yurishi yo'q bu ham yo'q yo'q buha emas bu oldingiroq kartochka bir ming to'qson to'qqizinchi yilda bu yerga mashhur bilasiz salib yuruvchilar ritsarlari keladilar va quddusni egallaydilar shahar aholisi qatlaim qilinadi juda yam dahshatli bo'ladi mana shu xristianlar quddusni egallaydilarda shaharni qatla ayniqsa musulmonlar qirg'in qiladilar u yerda ya'na o'sha yevropadan şey qirg'in kelyapti ko'rdingizmi quddus qirol uh, ular bilasiz salbchilar sardori gotfrid bulyonskiy boshchiligida quddus qirolligiga asos soladilar quddus qirolligi asos mm -hmm. bu o'zi godfrid rasmi ham bor nurbek bu odam fransuz garcsegi bo'lgan lataring garsigi mana shu odam quddus qirolligiga asos soladi bular qirollikka asos soladi g'ayrat xo'ja salbchilar ta'siri nafaqat o'sha falastin salbchilar o'sha livan suriyaga ham tarqaladi katta davlatlarga asos soladi bular bir muddat chilar bu davrda falastinda g'azo yaffa akra arsur sfaft qarang sezariy kabi qal'alar solinadi ko'rdingizmi bu nimalar faqat bosib olish bilan cheklanmaydi bular port shaharlar borku g'ayratxo'ja chunki dengizdan kelardiku bularga flot bilan yordam yevropadan shuning uchun bular fort port shaharlarga asos soladilar qal'alarga o'sha akraga ham mana ko'rdingizmi akra mana sidon hammasi man, hmm. mana shu tripoli hammasi o'sha nimalarga asos solgan boyagi salpchilar asos solgan ammo ritserlar o'rtasida o'zaro nizolar baribir bor edi bilasiz o'zaro nizolar kelib chiqadi masalan ionitlar bilan tompelyerlar o'rtasida turli xil hmm. kelishmovchiliklar kelib chiqadi natijada ularning ta'siri sekin sekin seki, zaiflashib boradi ya'ni yevropadan kelgan yordamning ham susayishi natijasida mana ko'rdingizmi mana tripoli grafligi antioxia knyazligi ko'rdingizmi hmm. u yerda mana edesse grafligi mana hammasi nima qirollik e, mana bu quddus qirolligi eng kattasi hmm. e, mana bu endi bular saljuqlar qo'shnifotimilar bula, Fati bular deyarli e, musulmonlarni orasida xuddi bir anklav bo'lib qolgan qattiq hmm. <laughs> kurash ketganda bu yerda bir necha asr tasavvur qilavering va e, yevropadan keladigan yordamning susayishi natijasida bular musulmonlarning zarbalarini birin ketin o'tkazib yubora boshladilar dastlab musulmonlar zarbalar berayotganda bular bir bo'lgan paytda yengish qiyin bo'layotgandi lekin bularning o'rtasidanit nima deydi boyagi nizolar kelib chiqqandan keyin musulmon davlatlari bularga kuchaytiradi hujumlarini va bularning kuch küş kuchlari yemirila boshlaydi salbchilarning nima deydi o'sha bilasiz oxirgi qal'asi akra qalasi to bir ming uch yuzinchi yillargacha bir ming ikki yuz to'qson birinchi yilgacha turgan akra qalasi akko qalasi hozirgi akko qalasi akra bilan akko bitta akra deb atalgan hozir akko deb keyin akko deb atalgan bir ming bir yuz sakson yettinchi yilda bilasiz mashhur e sul misr sultoni salohiddin ayubiy e ritserlarga qaqshatqich zarbani beradi va quddusdan salbchilarni haydab chiqaradi salohiddin bu kishi o'sha yerdagi nima deydi ancha adolatli odam bo'lgan ritserlardan ko'ra qarang ular musulmonlarni qirib tashlaganda kiri kelganda qir lekin salohiddin aybi unday qilmadi kechirimlida baribir kechirimli bo'ldi ha musulmon ularga masalan nima evaziga выкуп deydiku evaziga ularni qo'yib yuboradi o'zi bu juda yam yevropaliklar tomonidan ham qarang shunday qilginki hattoki dushmaning uni berkitishni epini qilolmasin shunday ya'ni salohiddin ayubini mardligini yevropaliklar berkita olmadi shunday berkita olmadi chunki <laughs> agar u e, bir kichikroq mardlik bo'lganda ular yopib yuborishi mumkin lekin bu darajada katta jo'martlikni berkita olmadi nega chunki quddusdan ketganlar ayrim o'sha işte quddusdan ketgan e, bularniki salibchilarning avlodlari achingan ham ekan shunday hali qolsak bo'larkanbiz chunki ularni qarang ixtiyor aka eng yomoni ular uchun yomoni masalan salohiddin aibi kelganda so'raganlarku nima deb o'ylaysizlar biz qanday ish qilamiz desa biz qilgan ishni qilasiz deyishgan ekan shunday biz qilgan ishni qilsangiz kerak ya'ni bularni ajdodi kelganda yahudiy arab hammani qirgan bu yerda desa yo'q degan biz unday qilmaymiz degan va o'sha mol mulkini qoldirib lekin qarang shunda qarang bu juda ajoyib tarix hurmatli muxlislar muxlislartani o'rganishimiz kerakda ixtiyor aka cherkovlar butun mol mulkini olib chiqib ketishi mumkin bo'lgan shunday va ayrim rohiblar bundan yaxshi foydalanishgan ekan ya'ni tillalarni olib ketishdi bu odamlarni noroziligiga sabab bo'lgan o'sha yerdagi odamlarni noroziligiga sabab bo'lgan va eng yomoni u yerdan ko'chib ketayotganlar uchun chunki ularga ya'ni ixtiyor berilgan qolishi mumkin edi ko'chishi mumkin edi ya'ni o'zini ixtiyor ko'chib ketayotganlarni o'zining salbchilari o'zining yevropadaliglaridan keyin zulm ko'rishni boshlagan shunday ya'ni ularni qiynab yo'lda mol mulkini talab Inga, talab mana shunday yomon ahvolga solgan lekin salohiddin ayibiy unday ish qilmagan shunday va va yevropaliklar buni berkita olmagan chunki bu yerdan ketganlar buni hammaga tarqatgan shunday mana qirol richard ham jangda piyoda jangga kirgan paytda otlari halok bo'ladiyu i salohiddin bilan salohiddin ot jo'natadiku shunday buyuk qirol otsiz jang qilishi bu yarashmaydi deyi qarang dushmani bo'lmasa dushmani jang qilyapti ot beryapti ot ber ya'ni teng bo'lsin teng bo'lsin qarang shunday buyuk qirol otsiz jang qilishi nima deydi noloyiq deydida ot jo'natadi qirol o'shandan keyin ikkalasi bir biri bilan an bo'ladikuittifoq tuzadiku emas sulh tuzadi qoyil <laughs> holatda richard ham lekin hamen ol, o'lgandan keyin ha jo'martdligiga tan bergan haqiqatdan albatta mana shunday ajdodlarimiz mana shunday insonlar shunday shunday baribir adolat bilan ko'p narsaga erishish mumkinda 'ayratxo'ja qahr bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi mana o'sha salohiddin ham qahr qilib ularni qirib tashlaganda bunaqa muvaffaqiyatga erishmasdi ya'ni u davrda buni kechirishligi mumkin edi yo'q agar mana shularni ane... qirib tashlaganda o'sha quddus aholisini ritserlar keyin yig'ilib kelardi deb yana, yana olardi boshqatdan chunki ado bu adolat bilan ham yutdi ko'p narsani ezgulik bilan ham ko'p narsaga erishish mumkin yaxshi gap bilan ilon inidan chiqadida unga qarshi qahr qilaversang albatta ular birlashadi dushmanlar mana shunday qilib sulton salohiddin ayibiy quddusni va falastinni islom nimasiga qaytardi nimasiga salchilar quddusdan haydab chiqarilgandan keyin ya'ni bir ming bir yuz sakson yetti bir ming ikki yuz elliginchi yilgacha falastin to'liq misr ayibiylar qo'li ostiga o'tadi qarang bir necha salkam bir asr ammo bir ming ikki yuz oltmishinchi yilda falastinga chingiziylar mo'g'ullar bostirib keldi endi bu yoqdan bostirib ketishdi endi mo'g'ullar dastidan hec qayeroa endi g'arbdan <laughs> qutuldik deganda <tekende>, sharqdan bu yoqdan <laughs> yarjuz majjuzga o'xshab bostirib kelishyapti va ular keyinchalik bilasiz ayni jalud jangida aytuvdikku o'zimizni sayfiddin qutuz sulton beybars yana turklar ya'ni turkiylar yordam berib bu joylarni mo'g'ullarni tormor qilib bu yerlarga kiritmaydilar e, g'alabadan ruhlangan sulton beybar shimoliy falastinni e, to'liq egallaydi bir ming ikki yuz oltmish beshinchi yilda hatto salpchilarning oxirgi punktlari sezariy arsuf va e, safetdan haydab chiqaradi qarang <laughs> <laughs> mana shu boyagi g'alaba qolgan hududlarni ham e, mamluklarning egallashiga e, turtki berdi endi mana shu e, bir necha yuz yillar davomida albatta bu yerlar mamluklarni qo'li ostida bo'ldi g'ayratxo'ja e, va nihoyat bu yerga usmoniylar e, buyuk sulton salim bir salim yavuz keladi bir ming besh yuz o'n yettinchi yil falastin hududi endi mana usmoniylar e, sultoni salim bir tomonidan egallandi va bu yer to'rt yuz yildan oshiq usmoniylar qo'l ostiga o'tadi falastin usmoniylar falastin orqali butun yarqin sharqni qarang aynan mana shu yerdan platsdarm qilishadi usmoniylar e, misrni arabistonni shimoliy afrikani va boshqa hududlarni egallaydilar usmoniylar e, davrida falastinda barcha xalqlar garmoniyada tinch totuv yashagan haqiqatdan bu davr qoyil qolish kerak usmoniylarga demak bu nihoyatda katta adolatdan albatta bo'lmasa to'rt yuz yil bu yerda qanday tinchlikni saqlash mumkin mana hozir mana man degan davlatlar tinchlik saqlolmayapti olmayapti qirq yil ham soqlamadi qirq yil usmonlilar yarim ming yil deyarli qardoshlarimizda qoyil qolish kerak shuning uchun usmonlilarga qoyil qolish kerak haqiqatdan judayam buyuk saltanat bo'lganda istyor aka agar He. ular mana shunday buyuk bo'lmaganda mana shunday adolatli bo'lmaganda ular egallagan hududlarda bo'ysunmasdi bo'ysunma va boshqa millat qolmasdi millat qolmasdi lekin ular yashagan hududlarda turklar arablar yahudiylar armanlar armanlar to'ppa to'g'ri hammasi ham ham yana teng teng huquqli teng huquqli bo'lib yashaydi millatchilik unaqangi ya. narsa bo'lmagan ko'rdingizmi yoki diniy ayirmachilik umuman hech qanday masalan sen yahudiymisan yoki shiyamisan sunniymisan farqi yo'q bo'lmasa <coughs> konstantinopol pravaslav nasroniyni markazi bo'ladi markazi bo'ladimi agar <coughs> mana ghm haligi patriarx konstantilopeskiy deyiladikuy ularning eng kattasi hisoblanadi shu istanbulga borsangiz hayron qolasizku shunday borsangiz sinagoga ham turibdi arman cherkov an yerda ikita machid ham turibdi hammasi bir xil ishlaydi hech kim yo bu adolati usmoniylarni haqiqatdan bu o'ylayman mana shu yevropa shuning uchun ham ko'rolmadimi deymanda balki ularni bos shuning uchun ham ularni yeng olmadi shekillida agar adolatsiz bo'lganda yevropa yani, o'zini ichidan ham chiqardi ajib tashlardi uni yevropa shunday garmoniyada yashaydilar qarang e, ular maxsus e, nima deydi zimmiy statusi degan bir status olgan bu usmonlilar hududida yashovchi barcha musulmonlarga berilgan nom zimmiylar deb ataydi ekan barcha musulmonlarni musulmon e, usmonlikdagi musulmonlarni zimmiylar statusi bo'lgan ya'ni bu yerda bu statusda diniy fuqarolik va boshqa erkinliklar bor edi u musulmonlarga berilganmi yo musulmonlardan boshqa dindagilargami u usmonlik nima davr yashaydigan musulmonlarga zimmiylar musulmonlarga to'g'ri hammasi boshqalarga ham berilgan lekin buni biz yana aniqlik kiritib kiriti shu terminga diniy fuqarolik erkinliklar beriladi o'n oltinchi asrda ya'ni piriney yarim orolidan yevropaning boshqa joylaridan kelgan yahudiylar qarang yahudiylar o'zlarini tarixiy yerlari falastinga qaytib kela boshlaydilar ya'ni bir ming to'rt yuz to'qson ikkinchi yilda bilasiz ispaniyada o'sha nima deydi haligi ispan qiroli <coughs> <coughs> hozir nima qilamiz mana algambra dekreti degan narsa bo'lgan g'ayratxo'ja bu, ha? bu algambra dekretini granada edikti ham deb atashadi bir ming to'rt yuz to'qson ikkinchi yilda aynan mana xristofor kolumb amerikani kashf qilgan yili e, a, mana algambra dekreti qirol okay, ferdinand ikki aragonskiy bilan qirolicha izabella kastilskaya algambra dekretini chiqaradilar ya'ni yahudiylarni to'liq ispaniya sardiniya oroli va sitsiliyadan to'liq haydab chiqarish butun ispaniyadan sitsiliya orolidan sardiniya orolidan yahudiylarni to'liq haydash quvish bu hozir o'ylab ko'ring qanaqa u siyosat yana yevropaliklar yana yevropaliklar bechora yahudiylar u yerdan ham quvg'in qarang bu quvg'inga sabab albatta boyagi arablarga qarshi kurashda e, yahudiylarning e, nimasidan loyalligidan ham yoki ularning boyliklarini olib o'sha boyliklarni musulmonlarga qarshi ishlatish bo'lgan bu yerdi tagida aslida yahudiylar baribir boyku ular pul yig'ishga usta xalqku ana shularni tortib olish uchun yahudiylarni qatag'on qiladida o'sha puldan musulmonlarga qarshi harakatlanishda foydalanadilar mana qarang g'ayratxo'ja bu yahudiylar portugaliyaga qochadilar lekin to'rt yildan keyin portugaliyada ham boshlanadi ko'rdingiz to'qson oltinchi yil va ular keyin italiyaga qochadi shimoliy yevropa davlatlariga ye qochadi asosiysi lekin asosiysiusmoniylar yani, yani, -er imperiyasi a, a endi e mana shuni usmoniylar imperiyasi yahudiylarni qutqarib qolyapti ayniqsa sulton sulaymon qonuniy mana shu katta nima bilan выкуп deydiku yevropa hmm. davlatlariga ye, o'sha berib usmonliylarni o'ziga so'rab oladi yahudiylarni yahudiylarni ya'ni kutib oladi kemalarini mayli usmonlikka kelsin bular deydi qara ya'ni bir xalqni qirayotgan yevropaliklar Kır, yevropaliklardan ularni qutqarib oladi o'ylab ko'ring salkam ikki yuz ming yahudiy keladi bu dahshat katta nima u davr uchun ikki yuz ming yahudiyni usmonlilar o'ziga asrab olib oladilar al, al, ko'ryapsizmi qanday adolat demokrat yevropaliklar hmm. yevropa haydayapti usmonlilar ular mana ko'rdingizmi yevropa mana gretsiyaga kelyapti keyin moldaviyaga o'tishadi ke bu joylar chunki usmoniylarni yeri usmoniylarni yeri va keyin o'zlarini hududlariga ham borishadi mana hmm. ko'rdingizmi o'sha qadim qarang yana shimoliy afrika shimoliy afrika yana bu ham musulmonlar albatta hammasi usmonliylarni yeriku hammasi ko'rdingizmi o'sha yahudiylar shuning uchun mana shu hududlarda joylashib ca qolgan agar mana shu sulton sulaymon yoki usmonlilar ruxsat bermaganda ular kelib bo'piti yo endi albatta kelolmasdi al bu yoqqa qaytib kela kelaolmasdi lekin bu insoniylik nuqtai nazaridan qilingan katta ish lekin yevropaliklarni ixtiyoriga o'zi bizda bir ro'yxat ham bor edida ya'ni <coughs> yahudiylarning yevropadan ko'rgan zulmlari haqida <coughs> <coughs> hayron bo'lasiz bu sanab adog'iga yetolmaysiz olmaysiz <coughs> yilma yil yana qaysidir yili bittasi ikkinchisi Kien, mana hozir bu yerda ham <coughs> aytyapsiz <coughs> to'qson ikkinchi yil ispaniya to'qson oltinchi yil <coughs> portugaliya portugaliya hech biri tingan emas shunda portugaliyaga qochib borsa u yoqdan ham quvyaptida halii <laughs> yani yaqudiylarni xullas e, ular portugaliyadan ham quvildi yani va usmonlilar nimasiga keldilar qarang piriney yarim orolidan yevropaning boshqa nima joylariga kelgan yahudiylar ham o'zlarining tarixiy yerlari ya'ni falastinga qaytib kelish davri boshlandi ular asosan ana shu davrdan ko'rdingizmi aynan sulton sulaymon davrida yahudiylar o'zlarini tarixiy yerlari deb hisoblanuvchi falastinga qaytib kela hmm. boshlaydilar ular asosan quddus xevron svaft va tiveriya shaharlariga ko'chib keladilar o'n hmm. sakkizinchi asr boshlarigacha yevropadan yahudiylarning e, nima deydi isroil mamlakatini tashkil qilish g'oyalari baribir bo'lgan ekanda g'ayrat xo'ja o'shandan boshlanadi bularda o'sha bu yerda davlat chunki bular tushundiki qayerga borsa quvilyapti yevropaga borsa yevropadan quvilyapti afrikaga borsa afrikadan bular demak g'oya boshlandi bularda biz davlat qilishimiz kerak ixtiyor aka hozir muxlislardan savol bo'lib qoldi o'zi siz suhbat qilayotganingizda judayam ko'p savollarni olmasmi ya'ni ko'rssuv yakunida olardi ha mayli nima bo'ldi ha ro'yxatni berib qo'yasiz lekin uh, bu yerda savol bo'lyaptiki nega bunchalik yevropaliklar yahudiylarni quvg'in qilavergan qiravergan nega bunchalik ularga ular uh, bu dushman nigohi bilan boqqan uh, birinchidan ular o'sha boy bo'lgan ya'ni hasad bor uh, hasad a uh, o'sha so, uh, hasad birinchidan endi yevropa qashshoq bilasizku ular unaqangi boylik to'playdigan uh, ikkinchidan nima deydi de, bular qandaydir baribir meditsinani yaxshi biladi hunarmandchilikni uh, yaxshi biladi sharqlikda sharqlikda baribir ko'p narsani biladida ular uh, bu yevropaliklarga yoqmaydi yevropaliklar og'ir mehnatda uh, nuqul haligi kasal kir qaraydi <laughs> e, e, Bay, mm -hmm. e, mana qaraydiichkilikolik ha ichkilikvozlik qarasa bitta puxta xalq albatta yoqmaydi ular narsasini tortib olishni o'ylaydi doimo doimo shundayda bular xuddisini ham bekorga o'sha salibchilar bekorga kelgani yo'qku boy boyliklar uchun kelgan natijada o'n sakkizinchi asr boshlarida yevropadagi kelgan yahudiylar aynan o'sha nima deydi aynan mana shu davrdan ham sionizmning negizi shu davrga borib taqaladi mm -hmm. sionizm ya'ni e, yahudiylarni orasida ham yani endi millatchilik g'oyalari paydo bo'la boshladi ha mana shuni nima qilib tur qarang ro'yxatni qarang ya'ni bir ming saksoninchi yildan boshlanyapti e, agar muxlislarga ham bir alohida ko'rsatib yuborasiz buni nurbek shuni topib qo'yish kerak edida e, manbalarini o'zi mana shuni bir manbalarini topsak buni bir alohida berishimiz kerak bo'ladi manbalarini topsak alohida bir berishimiz kerak bo'ladi chunki judayam ko'p hattoki haligi aytadiku odam ishonishi qiyin darajada ko'p nurbek buni agar e'tibor bersak mana sanab mana muxlislar ko'rib turishibdi bir ming saksoninchi yil fransiya to'qson o'sha bir ming to'qson sakkizinchi yil chexiya bir ming bir yuz o'n uch kiyev bir ming bir yuz qirq yetti fransiya italiya angliya angliyadan angliyani o'zidan uch marta shvetsiya hattoki bugungi kunda haligi eng neytral hisoblanadigan shvetsariya ham bundan quruq qolmagan ekan va yuz yahudiy chahrparakka tortib qatl qiling shunchalik ham bir ming uch yuzinchi bir ming uch yuzinchi yil bugungi kunda demokratiyaning otasi deb ataluvchi fransiya ixtiyorik o'zlari hurmat qiladigan napoleonni yurti to'g'ri endi napoleon davrida bo'lmagan lekin napoliyonni ham hali ko'rib chiqamiz mana bir ming sakkiz yuz oltinchi yil napoleon ham yahudiylarga zulm qilishda ortda qolmagan ekan demak bir ming sakkiz yuz oltinchi yil napoleon ultimatumi mana shu haqida demak biz napoleon haqidagi ko'rsatuvlarimizda ixtiyor akadan alohida so'rash kerak ho'p demak bir ming to'rt yuz to'qson ikkinchi yil ispaniyadan quvg'in to'qson ikkinchi yilni o'zida sitiliyadan to'qson besh litva portugaliya angliya prt birortasida ham ya'ni musulmon yurtlardan quvg'in qilingani to'g'risida ixtiyor aka biror ma'lumot yo'q qarang ya'ni musulmon yurtlardan quvg'inq endi ixtiyor aka biz sizga ham ba'zi bir savollar paydo bo'lyaptiki masalan o'sha napoleon ham bir ming sakkiz yuz oltinchi yil ultimatum qo'ygan ekan badah qilgan ekan shu haqida ham bir alohida yoritib o'tamiz chunki biz bir ming sakkiz yuz oltinchi yildan o'tib ketdik siz indamadingiz bu haqda yo'q hali endi kelamiz mana shu haq joylarni biz aytib ketishimiz kerak qarang shvetsariyadan ham ikki marta quvg'in bo'lgan ekan ya'ni neytral shvetsariyadan endi germaniyaku tushunarli endi haur endi uh, right. hmm. germaniya tushunarli oxirida eng katta vahshiylikni qilgan ham o'sha uh -huh. uh, fashistlar edi mana shunday ahvol aka aynan mana shu davrda g'ayratxo'ja bularda nima deydi davlatchilikni qurish ya'ni aynan falastinda qurish e, fikri paydo bo'ldi chunki yevropaliklar bularni ezib yubordi ha bular boshqacha boradigan joyi yo'qda qayerqa borsin hali amerikaga u paytda amerika hali judayam naq endi nima qilingan osiyoga nimaga bor <laughs> olmaydi yani, boshqa endi afrika issiq antarktidaga borolmaydi <laughs> natijada o'zlarini o'sha uz o'sha qadimda yashagan joylarida davlat qurishni niyat qildi bular ammo albatta bu yerda usmonlilarning qo'l ostida edi mana shu davrda sionizm degan millatchilik g'oyasi paydo bo'ldi bu g'oyaga buni qarang bir ming olti yuz oltmishinchi yil bir ming yetti yuzinchi yillarda yashagan yehuda hasid haleviy degan odam asos solgan buni rasmini ko'rsatib yuboring yehuda hasid xalaviy boshchilik qilgan asli litvani litvadan bo'lgan asli litvaning shidlovisi hozirgi polsha hududida joylashgan bu shdlovi mana shu shahardan bo'lgan ruhoniy kabalist yahudiylarni falastinga qaytish e rejasini e, nima deydi rejasini hmm. ishlab chiqqan tashkilotchisi u bir ming yetti yuzinchi yilda yevropadan minglab yahudiylarni olib e, u nima deydi quddusga joylashtirish uchun olib keladi va bu usmoniylar ha ularga ba, joy beriladi qarang minglab yahudiylarni olib keladi e, u kelgunga e, qarang o'sha e, e, bir ming yetti yuzinchi yil boyagi hasid kelguncha quddusda bor yo'g'i nima deydi bir ming ikki yuzta yahudiy bo'lgan ekan xolos bu kelgandan keyin endi nima deydi oshib ketdi bular ikki mingdan oshib ketdi bularni soni hasid degan narsa bor g'ayratxo'ja buni oldin bir ko'rsatuvda ham aytib o'tgandim bular hasid degan narsasi bular yig'iladi jamoasi yig'ilib masalan o'sha yahudiylar o'sha jamoa nima qiladi kelajagi haqida gaplashadi yahudiylarni o'sha urug'larda kimga nima kimga qiz berish kimdan qiz olish mana bu kimni bolasini qayerga o'qishga joylash qarang ana shu hasiddan qolganda bu narsalar hasid bu jamoaviy to'planish ko'ryapsizmi Ayn, aynan o'sha ihuda hasid xaliviydan kelib chiqqan bu narsalar endi e, bularni yana bir nimasi bor edi shimoliy yevropadan kelganlar o'sha hasidlar <coughs> yana bir e, nimasi bor edi ashkenazlar deb ataladi g'ayratxo'ja bu markaziy yevropadan kelgan yahudiylarga aytiladi ashkenazlar markaziy yevropadan kelgan yahudiylarga ashkenazlar bular hozirgacha xaz, nima ashkinazlar deb ataladi shimoliy yevropadan kelganlar boyagi hasidlar ko'ryapsizmi yahudiylar migratsiyasi go'yo boshlanayotganday edi ammo u falastinga kelishi bilan nima deydi E, boyagi hasid levi va vafot vaf etadida kelishi bilan agar bu kelganda bilmadim bu juda katta narsalarga asos asal solishi mumkin edi e, mahalliy yahudiylar va ashkenizlar o'rtasida moliyaviy masalada kelishmovchiliklar kelib chiqadi bularni o'rtasida o'sha paytda ixtilof kelib chiqadi g'ayrat ikkita markaziy yevropadan kelgan yahudiylar bilan mana vengriya polsha e, mana markaziy yevropa bor shvetsariya hmm. quvg'inlarni ko'rsatdingizku ular ashkenazlar deb ataladi e, boyagi qadimgi e, mana bu portugaliyadan kelgan ispaniyadan kelgan yahudiylar ortodoksal yahudiylar hisoblanadi hmm. ya'ni ularni o'zini ichida ixtilo ko'rdingizmi uchta bular birinchi kelgan yahudiylar ispaniya portugaliyadan kelgan yahudiylar keyin shimoliy yevropa boyagi hasid bilan kelgan yahudiylar ular hasidlar va markaziy yevropadan kelganlar askina ko'rdingiz uchga bo'linadida va ashkinazlar bilan oyi hasidlar o'rtasida moliyaviy kelishmovchiliklar kelib chiqadi ko'rdingizmi e, ular e, ularga qarz bergan arablar o'rtasida ham keyin nifoq kelib chiqadi ya'ni ularni ta'minlagan qarz bergan arablar borku o'sha hmm. şey boyagi ularni e, o'rtasidagi kurash natijasida arablar ham aralashadida bu kurashga natijada e, arab boyagi yahudiy o'rtasida kelishmovchilik o'sha şey davrdan boshlanadi o'n sakkizinchi asr bosha lekin bunga arablar aybdor emas yo'q arablar aybdor emas ya'ni ikkita de... qarz bergan arablar endi o'sha qarzini şey so'raydida qarzini so'raydi natijada boyagi qarz berib ular qarzni berolmay qoladi ashkenazlar natijada janjal kelib chiqadi o'rtada hmm. ko'ryapsizmi iqtisodiy kurash ko'proq iqtisodiy kurash boshlanganda o'zi aslida bir ming yetti yuz yigirmanchi yilda yahudiy ashkinazlar quddusdan hatto chiqarib yuboriladi bo'ldi olmading yo'qolib berding deb boyai quddusdan chiqarib bu yevropadan kelayotgan migratsiya oqimini vaqtincha to'xtatgan hayrat hayratxo'ja ya'ni ashkinazlar bilan boyagi yahudiylar birinchi kelgan yahudiylar o'rtasidagi to'qnashuv natijasida migratsiya bir muddat to'xtab qoladi yahudiylar ham uh, nima deydi boyagi yahudiylar ashkinazlar o'sha markaziy yevropadan kelgan yahudiylar xevron sfaft va tiverya degan uchta shaharga joylashadilar quddusga ularni qo'ymaydilar o'n sakkizinchi asr boshida arab shayxi ya'ni nazaretlik dahir al umar degan uh, nima uh, arab shayxi turklarga qarshi isyon ko'taradi ya'ni uh, arablar turklarga qarshi isyon ko'taradi va mana shu isyonda e, nima deydi yahudiylar ham bir qo'llab e, quvvatlagan ekanda boya isyonni ya'ni usmonliylar shuncha yaxshilik qilgan lekin bular e, fitnada aralashib qolyapti ko'rdingizmi bir ming yetti yuz to'qson to'qqizinchi yilning boshida falastinga ge, bilasiz general napoleon bonapart armiyasi keladi napoleon bonapart armiyasi keladi fransuzlar g'azo ramalla e, lodom yaffani ishg'ol qiladilar biroq akra shahrida napoleon turklar va inglizlar tomonidan to'xtatiladi va fransuz generali kleber o'sha napoleonni generali tabor tog'i yonida turklarni yenggan bo'lishiga qaramasdan akrani ololmaydilar al va fransuzlar misrga qarab chekinadilar akradagi yani, boyagi ha dodami doda ha o'sha doda al jazar e, e, nechchiga kirgan doda edi <laughs> <laughs> u yetmishdan oshgan yetmishdan oshgan turk dodasi napolyonni to'xtatadi napoleonni to'xtatadi napoleona misrga chekinadi napoleon uh, bir sinagogaga kirib qoladida adashmasam yo maltada yo misrni o'zida bo'ladiyu bu bir sinagogga kirib qolsa yahudiylar uh, qandaydir bir marosim qi hmm. i qiy chuv yig'layapti ekanda marosimda yahudiylar shunaqa marosimi bor ekan to'qqizinchi ava kuni deb ataladi bu yahudiylarda bu o'sha qadimd aytuvdimku rimliklar bularni haydab yuborgansha hmm. vizantiya hmm. payti o'sha kunni bular motam qilad ekan hmm. isroildan ya'ni iudeyadan haydalgan kunlar shunda napoleon so'raydida bular nimaga yig'layapti desa shu e, anavi qilgan ekan vayron qilgan ekan bularni nimasini haligisini rimliklar ha yo'q endi rimliklar demayapti bularni o'sha haligisi ibodatxonasi vayron qilinganligi uchun yig'layapti ekan desa kim uni vayron qilibdi tezda de jazolansin debdida yo'q <laughs> <laughs> bu ikki ming yil oldin bo'lgan debdida napoleyonga keyin shunda napoleon ayta ikki ming yildan beri yig'layaptimi bular debdi ha ikki ming yildan beri yig'layapti desa demak bu xalq qaytadi o'z yeriga yerigadeb ikki ming yildan beri yig'layotgan xalq demak bir kun emas bir kun bu yerini qaytarib oladi buar ixtiyor aka endi og'ir ko'rsatuvku hozir bir narsa yodga keldi siz aytgan bugungi kunimizda ham borda mana siz aytyapsiz o'sha ularning sinagogasiga kirganda yig'layotganini eshitib kim bularni xafa qildi u jazolansin deydiku endi bu ham biroz populizm o'zi aslida albatta chunki mana biz boyagi ro'yxatni ko'rdik fransiya va napoleonni o'zi ham bundan quruq qolmagan yahudiylarga zulm qilishdan quruq qolishmagan o'zi butun yevropa endi bu populistik qarash endi bu bugungi kunimizda mana shunday tarixni biroz bilmaslik bugun ham borda mana shu samarqand viloyatidagi voqea bot bot yodimizga tushadi registonni qurgan yalangto'sh bahodir samarqandda yalangtosh bahodir spektakli qo'yilayotganda ixtiyor aka viloyat hokimi keling viloyat hokimi demaylik o'sha viloyatna katta rahbarlaridan biri shu spektaklni ko'rgan juda ta'sirlangan xursand bo'lgan chunki tariximiz chunki ayrimlar bilmaslik ko'pchilikka registonni kim qurgan desa amir temur deydida dey de. u yalangtosh bahodir qurdirgan registondagi mm -hmm. madrasalarni va boyagi spektakldan tasirlanib chiqqan odam katta amaldor sh qo'l ostidagilarga kichikroq amaldorlarga aytgan hamma borib yalangtosh bahodirni ko'rsin degan endi uni qayerdan chiqayotganini bilishmagan va <laughs> o'sha kichikroq amaldor o'zining yordamchisiga qo'ng'iroq qilib darhol aniqla qaysi kasalxonada yotibdi yalangtosh bahodir biz uni ko'rib kelishimiz kerak <laughs> ekan <ha, ha>. deydi bu <laughs> o'sha napoleon merosida ya'ni u ham kim bularni xafa qildi jazolansin dean o'zi jazolansa birinchi o'zligini jazolash kerak yevropaliklarni bularni o'sha yig'latishgani uchun o'z davrida endi napoleon nima uchun yahudiylarni yoqtirmay qoldi g'ayratxo'ja e, bu yog'i ham borda tarixda bu yog'i ham boyagi birinchi misrga kirganda napoleon musulmonlarni ko'nglini oldi xabaringiz bor hmm. musulmonlarni hmm. ko'nglini olib o'zi baş... o'zi ham nima aytasizku sal qoldi ha o'sha keyin bu arablardan foydalanib usmonlarga zarba bermoqchi ediku butun arab dunyosidan foydalanib ammo bu kutganda arablar uni qo'llab quvvatlamadi albatta falastinda shunda bu yahudiylarni yordamga chaqirdi napoleon ya'ni bunday dediki men sizlarga o'sha qadimgi isroil davlatlaringni tiklab beraman faqat men bilan bo'linglar birga butun yevropadagi yahudiylarni ittifoqqa chorladi napoleon ammo yahudiylar unga yordamga kelmadi va albatta keyin yahudiylardan o'chib endi baribir nomard endi taklif berdi ular uni qabul qilmadi chunki ular usmoniylar bag'rida mazza qilib mazza qilib yashayapti nega endi ular bir uchunblii uzoqdan kelgan napoleonni ortidan usmoniylarga qarshi kurashish napoleon shuning uchun bularni yoqtirmay qolgan ekan men bularga shuncha yaxshilik qilmoqchi edim bo'lmadi endi baribir ayb o'zida ha albatta albatta xullas napoleon bu joylarni ololmaydi va orqaga chekinadi ya bu yerlar yana o'sha usmonliylarni nimasiga qaytadi bir ming sakkiz yuzinchi yillarda falastin aholisi qarang o'sha davrda uch yuz ming kishiga yetgan aya uch yuz ming va ulardan yigirma besh mingi xristianlarni tashkil qilgan yigirma besh ming mana uch yuz ming bo'lsa yigirma besh mingi xristian bo'lgan nasroniylar bo'lsa bir yigirma ming atrofida bo'lgan nimalar yahudiylar qarang yahudiylar asosan quddus nazaret yeah, nasroniylar quddus nazaret va vifliemda yashardilar ular pravoslav va katolik cherkovlarini nazorat qilganlar yahudiylar esa qarang qarang e, pirineydan kelgan yahudiylar g'ayratxo'ja safardlar deb atalgan safard menimcha safariy safardan kelganlar deyilganda de safar. safardlar. safardlar safardlar safar o'sha men safar qilib kelganku balki shunday bo'lsa bol. kerak turklar ularni safartlar deb atalgan ekan ular falastinning besh foizini tashkil qilgan xolos besh foizini sh uch yuz mingdan besh foizi qancha bo'ladi bir yarim e, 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 bo'lsa bir yo o'n besh o'n besh ming bo'ladi o'n besh ming yahudiy bo'lgan to'g'ri ularni ulardan tashqari boyagi yevropadan shimoliy yevropadan va markaziy yevropadan kelgan yahudiylar bor edi falastinning o'n foizi ham chiqmaganda xullas yahudiylar bu yahudiylar asosan Quddus, svaf tiveri va xavronda yashaganlar qolgan e, deyarli 80% dan oshig'i ya'ni 260 mingdan oshig'i musulmon sunniylarni tashkil qilgan hmm. falastinni aholisi 1800 ming va 1831 ming yillar orasida falastinda ikkita provinsiya viloyatga bo'linadi Usmonlilar bularni ikkita viloyatga bo'lgan damashq viloyati markaziy e, sharqiy e, tog'li rayon A, va nima deydi o'sha damashq viloyati bilan ikkinchisi mana bu boyagi yahudiylar e, falastin rayonida falastin boyagi avvalgi xaritaga qaytai demak suriya ham falastin deb atalgan ha suriya ham falastin deb atalgan shunday de. xarita <coughs> yo'q bu emas bu, boshqa xarita yo'yo' yo'q usmonliklardai xaritasini ko'rsating usmoniylar imperiyasi bir ming sakkiz yuz o'ttiz ikki bir ming sakkiz yuz qirqinchi yillarda albatta bu yerda nima deydi biroz islohotlar bo'ladi g'ayratxo'ja chunki bu joylarni misr nima deydi misr sulton muhammadi ali degan nimasi bor ediku misrda ya'ni bu keyinchalik usmonliklarga ham qarshi chiqadiku biroz mana shuni o'g'li bu joylarni egallab oladi falastin hı. va bu joylarda ba'zi bir islohotlar ya'ni yevropachalashtirish mahalliy arablarni e, nim yo mahalliy arablarni emas umuman bu yerlarni yevropalashtirish siyosati boshlanadi misrliklar tomon misr o'sha muhammad alining bolalari bular endi e, muhammad alini o'zi ham butunlay nima haligi yevropacha armiyasini ham zamonaviylashtirdi fransuzlasht va boshqa e, islohotlarni ham amalga oshira boshladiku aynan mana shular falastinda ham shunaqangi islohotlar nechchinchi Ni, yillar bir ming sakkiz yuz qirqinchi yil o'ttiz ikki qirqinchi yillar bir ming sakkiz yuz o'ttiz sakkizinchi yilda misr hukumati angliyaning ruxsati bilan angliyani ta'sirida di bular quddusda konsullik ochadilar bundan oldin yevropa saltanatlarining konsulliklari deyarli yo'q edi faqat qirg'oq bo'ylaridagi portlarda <laughs> demak bir ming sakkiz yuz qirqinchi yilgacha falastin hozirgi falastin e, isroil hududlarida yevropaliklarni konsulliklari deyarli bo'lmagan faqat akrada bor edi hayfada yaffada bor edi va quddusda hali yo'q edi aynan mana shu misr hukumatining say harakati bilan quddusda angliyaning konsulligi ochiladi oradan yigirma yil o'tib ya'ni bir ming sakkiz yuz oltmishinchi yilga kelib deyarli barcha yevropaning buyuk davlatlarining konsulliklari va hatto aqshning ham mana mana usmonliklarni hududlari yo'q bu undan <coughs> oldingisi yo'q yeah, bu bu oldingisi xullas <coughs> aqshning ham dip konsulligi quddus shahrida ochiladi o'n hmm. to'qqizinchi um, asrda quddusda yana yahudiylarning nima deydi ha mana quddus yerlari bo'lsa kerak bu demak bir ming sakkiz yuz oltmish to'rtinchi yila o'n to'qqizinchi asr haqang on mana deya iudeya mana mana galileya bo'lishi kerak galileya bu menimcha iordaniya bo'lsa kerak a iordan shunday hayratxo'ja o'n to'qqizinchi asrda mana shu inglizlarning kirib kelishi misrliklar endi baribir ingliz ta'siri bo'ldida misrliklarni kirib kelishi natijasida ingliz moliyaviy nimasi kirib kelishi usmoniylar bunga indamaganmi yo'q usmoniylar endi zaiflashib boshlagandida ya'ni qanday qilib uning hududida bemalol inglizlar ruxsat beryapti misrliklarga chunki misr aytdimku hatto nimani ham o'zini ham salqon ouais, yo'q misr misrda emas savol misrda emas uh -huh, uh -huh angliyaning ruxsati <coughs> bilan deyilayotganiga aytyapman ya'ni qanday qilib <coughs> <dessel> quddus <wanted. coughs> yerlariga <git>, uh, o'n to'qqizinchi asrni <coughs> o'rtalarida angliya ruxsat beryapti esingizda bo'lsa <coughs> qirim <coughs> urushida <coughs> gapirib bergandim usmonlilar deyarli butunlay bozor iqtisodi angliyaga qaram bo'lib qolgan aytgandim sizga shuning uchun inglizlar bu yerda hukmini o'tkaza boshladi endi gə, de fakto ular defakto a to'g'ri usmonliylarni qo'l ostida lekin baribir inglizlar mana hozir xitoy suqilib kiryaptiku qancha davlatga puli ko'p sotib olib o'zini siyosatini yuritishni boshlayaptiyu o'shanda inglizlar ham xuddi 'shunday bo'lganda xullas bu joyga o'sha nima deydi boyagi kirib keldi yevropalashish yahudiylar endi quddusni o'zlariga markaz sifatida ko'ra boshladilar hayratxo'ja quddusda ko'payib boshladi yahudiylar hmm. kuchayib boshladi bular aha mana shu davrda ikkita katta zilzila bo'ladi erets bilan sifafda kuchli zilzilalardan zarar ko'radilar va ular quddusga yahudiylarni uchta markazi bor edida g'ayratxo'ja quddus bilan raqobatlashadigan markazlari bor edi ularni diniy markazlari birinchisi eres isroil bo'lsa keyin yana bitta sfaf va uchinchisi quddus edi mana shu zilzilalar natijasida boyagi ikkita diniy markaz qattiq e, zarar ko'rdi va ular endi quddusni to'liq diniy markaz sifatida e'tirof eta boshladilar e, endi boyagi shaharlar quddus bilan bellash olmay qoldi e, bu zilzila juda ko'p yahudiylarni umriga zomin bo'lgan albatta bu yerda arablarni ham falastinliklarni ham umriga zomin bo'lgan bir ming sakkiz yuz qirq birinchi yilda falastin va suriya usmonli turkiyaning yana nazoratiga to'liq qaytariladi ya'ni misrdan hmm. boyagi misr muhammad alining avlodlaridan yana usmonlilar o'ziga to'liq qaytarib oladi e, bu paytda yahudiylarning soni falastinda ikki barobar ortib ortgandi ort, ort, ya'ni qirq mingga yaqinlashib qolgan yahudiylarning soni falastinda bir ming sakkiz yuz saksoninchi yilda falastin aholisi g'ayratxo'ja to'rt yuz ellik mingga kishiga yetadi va shuni yigirma to'rt mingi yahudiy edi baribir ular hali kamchilik ya'ni nechi foizi desa bo'ladi o'n foiz ham emasda hali lekin ularni soni muttasil oshib boraveradi yahudiylarning katta qismi hali ham o'sha qarang boyagi shaharlarda asosan yirik shaharlarda masalan sfafda sifatda to'rt ming tiveriyada ikki yarim ming hevronda sakkiz yuz kishi yaffada ming kishi hayfada uch yuz va qolgan o'n besh mingdan oshig'i quddusda istiqomat qilganlar baribir yahu, o'sha yahudiylarni qudduz asosiy shaharlari bo'lib qoldilar yahudiylarning katta qismi o'sha paytda ham nima deydi pirineydan kelgan boyagi aytdimku pirineydan kelgan safardlar safarlarni tashkil qilgan o'shalarning avlodlari bo'lib keyinchalik kimlar ke, qo'shiladi g'ayrat xo'ja bularga e, aytdimku birinchi e, ispaniyadan qaytib ke, ke, kelgan yahudiylar undan keyin boyagi shimoliy yevropadan markaziy yevropadan kelgan yahudiylarga endi afrikadan ham ko'chib kela boshladilar yahudiylar hatto buxoro bilan eron va kavkaz yahudiylari ham kelib qo'shiladilar o'zimizni buxoroni buxoronive yahudiylari ham o'sha davrda bu yaqinda emas bir ming sakkiz yuz mm ellik -hmm. oltmishinchi yillardan boshlab buxoroni yahudiylari ham migratsiya qila boshlaydilar mm -hmm. boyagi shu falastin yerlariga natijada ular qorishib ketdilar ashkinazlar esa asosan sharqiy yevropadan kelgan yahudiylarning avlodlari bo'lib ular ham ikkiga bo'linadilar hasidlar va mitnagadimlar deb atalgan ya'ni hasidlarga qarshi e, mitnagadim degan e, guruhi ham bo'lgan diniy guruhi hasidlar boya aytib o'tdim iudaizmning diniy bir oqimi bo'lib u bir muddat rech pospolita hududida ya'ni polsha hududida yahudiylarni qamrab olgan <laughs> ya'ni ma'nosi yaxshi niyat bilan degan ma'noni bildirar ekan bu ta'limot asoschisi isroil bal shemto ya'ni beshta deb nomlab atalgan bu odam mana shu hasidchilikning asoschisi bir ming olti yuz to'qson sakkiz bir ming yetti yuz oltmishinchi yillar polshada yashagan mana shu hasidchilikning asoschisi e, e, rasmiy ham bo'lishi kerak isroil bel shemto keyingi mignat aytdimku mignat di, mignat dimlar esa bu ta'limot egalari hasidlarga qarshi tuzilgan oqim bo'lib mignat bu qarshilik ko'rsatuvchi e'tiroz bildiruvchi ma'noda keladi mignatchilarning asoschilari qarang e, vilen degan shahar bor bu menimcha litva vilnus bo'lishi kerak vilen gaoni eliax ben shloma zalman degan odam bo'lgan bu asosan litva mignat dinlari markazi bo'lgan xo'ja boyagi nimada ko'rsatdingizku <laughs> bular litvadan ham quvg'in bo'lgan polshadan ham bekorga emas shekilli o'sha boyagi sionizmning boshlanishi bo'lsa kerak o'sha ular jamoalar tuzilishi meni tuzishi alohida bir privilegiyalar hosil qilishi menimcha ular yoqmagan yevropaliklarga tasavvur qiling bitta mahallaga hammasi kirib olyaptida sizdan ko'ra badavlatroq yashayapti sizga qo'shilmayapti integratsiyalashib ketmayapti albatta yoqmaydida keyin quvadi keyin quvish boshlanadi yahudiylarning katta qismi baribir g'ayratxo'ja ortodoksal iudaizmga ya'ni nima deydi an'anaviy iudaizmga sig'ingan hozir ham menimcha shunday ular ular asosan ravvillarning ya'ni diniy ulamolarining obro' e'tiboriga ko'proq tayanadi usmoniylar saltanatida albatta tolerant siyosatiga qaramasdan yahudiy xalqining katta qismi qarang e, nima deydi yahudiylar baribir o'ylamasin ko'pchilik bular faqat boy ekan zo'r yashaydi ekan emas hmm. unaqa emas yahudiylarning katta qismi baribir qora mehnatda o'sha paytlar juda katta og'ir mehnatlarda band bo'lgan xuddi falastin arablari kabi ular ham zulm ostida bo'lgan o'ylamasin bu xalqlar alohida bir bittasi unaqa bittasi hmm. kambag'al emas bular doimo o'sha o'zlarining o'sha zodagonlari feodallarining ostida zulm ostida bo'lgan hammasi falastin arablari ham yahudiylar o'zlarini boylarini feodallarini zulmi ostida yashagan bu odamlar ko'pchiligi asosiy qismi e, bundan tashqarib og'ir mehnat soliqlardan ezilgan mana shu nimalar o'sha e, eres izrail yahudiylari e, soni baribir ko'payib borgan ya'ni muttasil oshib borgan yahudiylar arablar bilan qarang tinch totuv yashaganlar uzoq asrlar davomida usmonlilar davrida arablar bilan tinch totuv yashaganlar masalan oddiy mehnatkashlarni orasida hech qachon g'ayratxo'ja bunday konflikt bo'lmaydi ikkalasi ham ezilgan oddiy xalq asosiy fitna qayerdan keladi ikkalasini boylarini orasida fitnalar keladi boyagi manfaatlar to'qnashuvi ostida keladi hmm. yahudiyni boyi arabni boyi bilan fitnaga bordi ikkalasi va ikkalasi xalqni qo'zg'atadi mana shundan kelib chiqadi ana shu urushlar oddiy xalq hech qachon manfaat olmaydi urushdan urushdan faqat o'sha katta boylari nimalari oladi e, ular siyon va falastinda mustaqil davlat tuzish orzularini e, baribir ilgari suradida mana shunisi chatoqda shuncha buyerga kelding senga shuncha sharoitlar qildi endi bular davlat tuzish nimasiga kirishdi hmm. mehmon bo'lib kelib mehmon bo'lib keldi endi davlat tuzamiz deyapti chunki davlat tuzmasak deyapti bizni bu yerdan ham yana bir kun haydaydi deb o'ylayapti tushunyapsizmi hmm. o'n to'qqizinchi asrda eng katta ko'chish g'ayrat hayratxo'ja hali eng katta ko'chish o'n to'qqizinchi asrgacha bo'lmagan ekan o'ylab ko'ring boyagi eng katta ko'chish ispaniyadan bo'ladigan bo'lsa ikki yuz ming yahudiy ko'chganku uni hammasi falastinga e kelmagan hmm. aytdikku boya usmonlilarni boshqa hududlariga bu yerga kelgan bo'lsa bir o'n mingga kelgan hmm. asosiy ko'chish keyin boshlanadi g'ayratxo'ja bu rossiya imperiyasidagi yahudiylarga qarshi qirg'inlar boshlangan yana rossiya imperiyasi yana yevropa yana yevropa ya'ni oliyalar deb ataladi g'ayratxo'ja bu oliyalar ni oliya ko'chish repa repatriatsiya qilinish natijasida birinchi oliya -e boshlanadi ya'ni birinchi ko'chirish birinchi oliya -e deb ataladi bu qachon boshlandi g'ayratxo'ja bu oliya birinchi oliya bir ming sakkiz yuz sakson birinchi yilning birinchi mart kuni nima bo'lganda rossiyada eslangchi peterburgda podshohga suiqasd imperator aleksandr ikkining terrorchilik natijasida halok bo'lishi natijasida ichida yahudiylar bor ediku terrorchilarni hmm. ichida esingizda bo'lsin natijada yahudiylar podshohni o'ldirishida ayblanadilar mana hmm. birinchi birinchi reparatsiya ya'ni butun bir millat ayblanadi butun bir millat ayblanadi mana shular bizni podshohmizni o'ldirdi ularni yo'q qilish kerak yahudiylar podshoni o'ldirishda ayblanadilar va yahudiylarga qarshi rossiya imperiyasining bir yuz oltmish oltita aholi punktida qirg'inlar uyushtiriladi ya'ni pogrom qirg'in deyiladi o'zbekchasiga endi qirib yani, tashlash emas uylarini vayron qilish ziyon yetkazish o'n beshinchi o'n yettinchi yani. aprel kunlari ikki kun davomida rossiya imperiyasi qattiq qirg'inlar uyushtiriladi yelisavetgrad hozirgi ki ukrainani kirovagradi kiyev odessa kishinyev E, volin chernigov poltava va boshqa o'nlab guberniyalarda e, yahudiylarni nima qilish boshlanadi ur yiqib uylarini vayron qilish natijada ularni isroilga ko'chish e, nima deydi rejasi ishlab chiqiladi ko'chirib yuborish rossiya imperiyasidan eng qizig'i mana shularni rejani orqasida kim turgan ekan hayrat ghayratxo'ja de rodshild degan baron edmond de rodshild turgan o'zi yahudiyku yahudiy mana shu odam moliyalashtiradi rossiyadagi yahudiylarni isroilga ko'chirishni endi bilmaymiz bu fitnani orqasida o'zi turganmi balki nima bo'lgan hech kim bilmaydi ketyapti shubhalar ketyapti chunki bu moliyalashtirib turadi o'sha ko'chishni rossiya imperiyasidagi shahardagi yahudiylarni isroilga ko'chirishni aynan rodshildlar pul berib anava qiladi moliyalashtiriladi yahudiylar asosan adassa porti orqali ko'chirilish ko'chirish boshlanadi men <mian> nima uchun hayron qolardimda nega adessada muncha yahudiy ko'p ekan deb bekorga emas ekan adessaga olib kelinadida adessada qolib ketadiku qanchasi shuning uchun adessada yahudiy ko'p ekanda adessa, <laughs> adessa, <laughs> adessa, adessa porti orqali ular asosan quddus va yaffaga ge olib kelib joylashtiriladilar mana shu ko'chish natijasida qarang e, Uh, petaxtiva rishonlesion uh, Rishon rexovat rossha roshpina va zihron yakov kabi aholi punktlari tashkil bulgan, Israëlle. Israëlle. Mm -hmm. Israëlle, davarda, bo'lgan isroilni hozirgi isroilni ko'rdingizmi qarang rossiyadan ko'chish natijasida beshtami shaharcha paydo bo'ladi hozirgi isroil falastin hududlarida mana shu davrda siyosiy sionizm harakati paydo bo'lgan ya'ni yaqin sharqda yahudiylar mamlakatini tashkil qilish haqidagi fikrlar endi baralla yangray boshlaydi hayratxo'ja endi usmoniylar zaiflashdi endi yevropadagi yahudiylar qudratli kuchlari bor orqasida pullari bor aqshda angliyada boylari bor endi ular mana shu yaqin sharqda falastin yerlarida de, isroil davlatini paydo qilish rejalarini tuza boshlaydilar bu qaysi nechinchi yillara o'n to'qqizinchi asr mana aleksandr o'ldirilgandan keyin o'n to'qqizinchi asr oxirlari bu bahona bo'ldida bitta bahona bu bahona foydalandilar ular bahonadan va ba bu bahonalarni kim qilyapti yana qayta qaytamiz yevropani deb ya'ni biror hmm. musulmon davlatlardan ular yo'q yo'q ko'rgan emas aksincha usmoniylar ya'ni o'sha vaqtdagi eng katta musulmon mamlakati bo'lgan usmoniylar ularni qabul qilyapti asrlar <laughs> davomida mazza qilib yashadi hech kim teginmadi masalan asr hech kim teginmadi ya'ni usmoniylar ularni himoya ham qildi Ha, masalan biron marta qatog 'on bo'lmadiku to'rt yuz yil umuman yo'q haydamadiku bular bu albatta tarixda yozilgan bo'lardi agar birorta shunaqa ish bo'lsa jar solishardiu jar solinardi mana yevropada ming yil tinmagan mana bir ming saksoninchi yil chiqdimi birinchisi shunday bir ming saksoninchi yildan boshlanyapti ixtiyor aka ming yil davomida ming yil tinmayapti va oxirgisi ikkinchi jahon urushi <laughs> u ham ya'ni yevropaliklar u ham yevropa to'ppa to'g'ri xullas mana shu davrda siyosiy sionizm harakati paydo bo'ldi yaqin sharqda yahudiylar mamlakatini tashkil qilish haqidagi fikrlar endi baralla yangraydi xalqaro arenada ham yahudiy liderlar ya'ni sionistlar otilib chiqayotgan qarang va bu usmoniylarning zaiflashuvi bilan flashu agar usmoniylar zaiflashmaganda bu, b yo'q bo'lmasdi albatta masalan ular aytmayaptiku angliyani hududiga borib biz yo, yo, davlat quramiz demayapti demayapti qarang radikal sionizmning asoschilaridan biri bu teodor gersel rasmini qo'yib yboring teodor gersel uh, asli ismi biniamin zeaf yani gersel o'zi vengriyani budapest shahrida tug'ilgan butun jahon sionizm tashkilotining uh, asoschisi asoschisig bu butun jahon sionistik tashkilotiga asos soladi bir ming sakkiz yuz to'qson oltinchi yilda tasavvur qiling hmm. butun jahon sionizm millatchilik isroil millatchiligiga tashkilotiga asos soladi uh, o'zi juda judayam bir o'qimishli odam bo'lgan hatto o'sha fransiyada parijda ishlagan mana mana shu odam mana shu gersl yahudiy sionizmining mana shu otasi shu odam e, bu hatto yozuvchi adib edi qarang kuchli nima odam bo'lgan haqiqatdan progressiv ammo mana shunaqa millatchilik nimasi bilan g'oyasi hmm. bilan sug'orilgan odam edida bu bu hatto der iuden shtat degan asar yozadi bu asar yahudiylar mamlakati nomli asarni yozadi nemischada yozadimi <laughs> ha avstriya vengriyada hmm. u venada o'zi nima hmm. qilingan e, gersel bo'lg'usi yahudiylar mamlakati loyihasini ham ishlab chiqqan kelajakda hmm. isroil degan davlatni tuzamiz deb loyiha ishlab chiqadi bir ming sakkiz yuz to'qson yettinchi yilda gersel butunjahon yahudiylar kongressini chaqirishga va o'sha kongressda raislik qilishga ham muvaffaq bo'ladi qarang bu odam o'zi nima deydi hozirgi isroilda hatto buni nomiga shahar ham bor e, gersiliya deb ataladi atalad. mana shu odamni nomiga shahar qurilgan e, bu tel aviv bilan natanya orasida joylashgan shaharcha agar xaritasi bo'lsa zamonaviy isroilni xaritasini qo'yib qo'yibon e, gerselning otasi tomonidan Yahud, qarang gersl yahudiylarning ulug' yiosif buning otasi ham o'sha qadimgi nimalarga borib taqalad ekanda yosef taytasaka degan bir mashhur nimasi bo'lganda bularni ravvini bo'lgan qadim zamonlarda o'n beshinchi asr mana shularni qarang eng qizig'i mana shu bu buni bobosi aynan mana shuning bobosi usmonli ya'ni sulton sulaymon bilan uchrashgan va yahudiylarni nimasiga boshchilik qilgan mana shu gersolni bobosi bobokaloni Baba yani ispaniyadan kelgan ha bilan mana shu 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 mana shu odamni jamoasiga bosh qilgan sulton sulaymon aynan mana shu gerselni bobokaloni mashhur qarang e, taytasaka bo'lib u o'sha ispaniyadan kelgan yahudiy e, boyagi ya'ni ispaniyadan quvilgan quvilgan ispaniyadan quvilgan yahudiylarda saloniki degan shaharda bu nimasiga jamoasini boshqaradi bu o'sha usmoniylarni joyida hozirgi gretsiya gretsiya onasi tomonidan esa bu nemis bo'lsa kerak janet diamont degan nimani qizi o'g'li ya'ni e, menimcha nemislardan aynan ana shu onasi teodorni nemis madaniyatiga nima deydi o'rgatadi hmm. ya'ni shunga targ'ib qiladi antisemit kayfiyatidan nima deydi u to'g'ri antisemit kayfiyatidan ham bu odam jabr ko'rgan balki shu nafrat nafratni keltirib chiqaradi deydiku aynan buni qarang qayerda bu nafratga uchrayapti venada <laughs> venada yuridik intitutda o'qiyotganda aytguvdimki gitlar ham venada bo'lgan paytda yahudiylarni do'pposlaydiku nemis yoshlari aynan o'sha yerda mana shu yigit ham mana shu gersel ham o'sha uçur, nimaga uchragan ekan antisemi semitik b kayfiyatidagi zo'ravonlikka shuning uchun bu keyin yosh nafratlanganda bir yarim soatdan beri gapiryapsiz ixtiyor aka <laughs> hammasida <laughs> yevropadan <laughs> zulm bo'lganda mana shu jihati lekin e, bu o'zini kitobida ya'ni e, yahudiylar mamlakatini buyogdan quramiz deyapti yevropadanemas ixtiyor aka buni ham sababi bo'lsa kerak endi hadab u yoqdan qurolmaydi yevropadan qursa yani haydasa ular yevropadan ular ishonmagan ishonmaan va yevropa bularni yo'q qilib yuboradi yo'q qilib yuboradi topato'' bunday ming yil zulm qilganlardan u <coughs> yerda ishonmaydi ham qanday ishonadi chunki bular ko'rdi usmoniylar bag'ri keng xalq musulmonlar bag'ri keng masalan o'sha ispaniyadan o'n oltinchi asrni o'n beshinchi asrni oxirida quvilayotganda ham kimlar qabul qildi usmoniylar qabul qildi yani. demak bular bularda ishonch ko'proq bo'lgan bu yerda bu yoqqa bu yoqqa chunki tinch yashadida to'rt yuz yil chunki to'rt yuz yil tinch yashadi bunga ishon yevropadan har yigirma yilda quvilib tursin quvilib tursin turli davlatlardan gerslning asarlari hatto vena va berlin teatrlari sahnalarida ham qo'yilgan bir ming sakkiz yuz sakson to'qqizinchi yilda gersel yuliya e, nashaer degan ayolga uylanadi ammo ularning hayotlari o'xshamaydi bu ayol gerselning qarashlarini nima deydi unchalik qo'llab quvvatlamasdi bir ming sakkiz yuz to'qson bir to'qson beshinchi yillarda gersel venadagi nufuzli ne fria press gazetasida muxbir bo'lib ishlaydi keyin parijdagi gazetalarda ham ishlaydi va liberal qarashlari bilan dong chiqaradi va bu yerda burbonlar qasri kitobini ham yozgan yahudiylar masalasi ko'tarilgach getto asari yangi getto deb o'zgartirishlar bilan asar yozadi bu odam e, yani, e, Ay hmm. bir ming sakkiz yuz to'qson to'rtinchi Yahudi yildan dreyfus ishi yahudiylarni yana o'sha ko'chishiga balki mana shu ish ham turtki bo'lgan bo'lishi kerak aytuvdimku fransiyada dreyfus degan yahudiyni ishi bo'ladi ya'ni mudofaa vazirligida ishlagan yahudiy ayblanadi aytdimku bir ko'rsatuvda mana shu yahudiy ayblanadida yahudiylarni parijda ham quvg'in ostiga yana o'sha yana katta bir qatag'on ostida qoldida yahudiylar natijada bularni o'sha yevropadan ko'chish masalasi yanada dolzarblashadi qarang parij ko'chalarida hatto yahudiylarga o'lim degan shiorlar ham gerslda yahudiylar davlatini tashkil qilish haqidagi fikrini yanada mustahkamlaydi parijda parijda o'sha boyagi nima ish iş, dreyfus ishi bo'yicha dreyfus degan e, nima bo'lgan zobit bo'lgan uni germaniyaga ishlaydi deb e, boyagi nima deydi ayblanadida va natijada fransiya ikkiga bo'linib qoladi ya'ni dreyfusni yahudiylarni yonini oluvchilar va qolgan qismi yahudiylarga e qarshi jamiyat bo'linib qoldi shunda yahudiylarga o'lim degan shiorlar yangraydi parijda bu, e bu boyagi gerselni yanada tezlashishga e, olib keldi bir ming sakkiz yuz to'qson beshinchi yilda gersel yahudiy metsenati qarang bitta metsenat boylari ko'pku yahudiylarni moris de girshga murojaat qiladi yahudiy boylari shuningdek rodshildlar qo'llab quvvatlovi bilan uh, gershel maslakdoshlari Maslak qarang maslakdoshlarni topdi darrov bular uh, oskar uh, marmurak uh, maks nordaular mana shu uchalasi birinchi sianistlar tashkilotiga asos soladilar hmm. bir ming sakkiz yuz to'qson yettinchi yil ular shvetsariyada yigirma olti yigirma to'qqizinchi avgust kunlari butun jahon sianistlar kongressini ham yig'ishga muvaffaq bo'ladilar gersel esa jahon sianistik tashkilotining birinchi prezidenti qilib saylanadi aynan mana shu boyagi odam shu isroil davlatining g'oyaviy otasi edda bular bazel programmasi bo'yicha ya'ni qarang bular programma ishlab chiqardi qanday qilib yahudiy davlatini yaratish g'ayratxo'ja ishonasizmi bular germaniya imperatori vilgelm ikki va keyin turk sultoni abdulhamidxon bilan muzokaralar olib boradilar uchrashadi imperatorga uchrashadi imperator orqali o'sha sulton abdulhamidxonga ta'sir ko'rsatish chunki ittifoqchiku germaniya bilan abdulhamidxon bilan muzokaralar olib boradilar va ular falastinda yahudiylar uchun avtonomiya so'raydilar o'zi mana filmida ham bor abdulhamidxon ruxsat bermaydi biroq sulton bunga umuman rozilik bermaydi xullas germaniyaning aralashuvi ham hech qanday natija bermaydi va ular bu rejadan majbur bo'ladilar voz kechishga bular keyinchalik britaniya imperiyasiga mana shunday nima bilan chiqadi taklif bilan chiqadi bizga biron yer ber yoki shu joyni olib ber yoki bir yer beringlar degan ma'noda bular britaniya hukumatiga ham o'sha angliya londondagi lobbi borkui parlamentdagi yahudiylar mana shunga ta'sir ko'rsatishga harakat qiladilar qarang e, <coughs> britaniya hukumati ularga qaysi yerni e, nima qilgan ekan taklif qilgan ekan hozirgi afrikadagi keniya degan joy borku hmm. keniya hozir <coughs> <coughs> uganda degan joy bor hmm. bu hozirgi uganda davlati emas keniyani o'zida bitta uganda degan joyi bor ana shu joydan britaniya hukumati bularga yer ajratishga ham hatto nima beradi mehribon <laughs> bo'lgan ekanda lekin albatta bular gersel rozi bo'ladi qolgan yahudiylar rozi bo'lishmaydi gersel mayli o'shaa ko'chamiz deydi lekin bo boyagi maslakdoshlar bizga faqat falastin boshqasi kerak emas ko'ryapsizmi <laughs> <Gör> <laughs> xullas uh, gersel falastindagi arablar bilan kelajakda bo'ladigan nizolarni unchalik inobatga olmagan edi mm -hmm. ya'ni bu o'ylamagandi bu yoqda nizo kelib chiqishini arablar bilan ya'ni biz bordik davlat tuzdik bo'ldi bo'lib ketadi deb o'ylab hom hayolga borgani gerselni eng yaqin safdoshi va izdoshi britaniya hindistonida tug'ilgan uilyam uh, heler gersel nima uh, uh, deydi venada dafn etilgach uning ishini ya'ni uning ishini davom ettiradi ya'ni vasiyatiga ko'ra isroil davlati tuzilishi e, va nima davom ettiradi isroil davlatini tuzish rejasini mana shu uilyam helar degan hmm. odam o' asli hindistonda tug'ilgan gerslni ishini davom ettiradi aynan mana shuni keyinchalik taklifi bilan e, buning vasiyati bilan e, nima boyagi gershel bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yilda isroil davlati tashkil qilingandan keyin venadan nimaga olib kelib dafn etiladi isroilga ya'ni aynan gers o'zini nomiga qo'yilgan shaharga qayta dafn etiladi hmm. bir ming to'qqiz yuz uchinchi yilning bahorida e, qarang hali yahudiylar hali baribir uncha ko'p emasda hali o'n foizdan oshmaydi o'sha paytda ham masalan o'sha yigirmanchi asr boshlarida ham hatto mana keyinchalik ham hali yahudiylar u darajada ko'p emas o'n foiz baribir kamda to'qson foiz boshqa arablar asosan falastin ammo yana boyagi birinchi oliya boshlangandiku imperator aleksandr ikkini o'limidan keyin endi ikkinchi oliya ham boshlanadi bir ming to'qqiz yuz uchinchi yilning bahorida moldaviyadagi kichik qarang yana rossiya imperiyasida hmm. moldaviyadagi kichik dubosari shahrida o'n to'rt yoshli bolakay mixail ribachenkoning jasadi topiladi moldaviyada hmm. kishinyovdagi yagona bo'lgan bessarabets gazetasining redaktori taniqli antisemit pavel aleksandrovich krushevan agar rasmim bo'lsa qo'yib yuboring mana shu odam antisemit edi ya'ni yahudiylarga qarshi odam bu odamning say harakati bilan gazeta mana shu qotillikda yahudiylarning qo'li borligiga shama qiladi pressa matbuotni <laughs> razil roli va bu yahudiylarni qo'li borligiga shama qiladi maqolada go'yoki yahudiylar ochiqdan ochiq açık ayblana boshlanadi nima deydi buni fikriga ko'ra shunaqa mis mish tar öldürüp, mis tar ah, makana, mis mish tarqaladi go'yoki yahudiylar o'zlarining allaqandaydir mistik marosimi uchun bolani o'g'irlagan va uni qonini o'ldirib uni qonini ichgan degan mish mishlar tarqaladi ahmoqona mish mish Iı, yana bu maqolada go'yoki qotil yahudiylardan biri qo'lga olinganligi ham yozilgan aslida unaqa emas edida qo hech kim qo'lga olinmagan hali to'liq yahudiylarni bo'yniga qo'yyaptida qotillikni bu xabar albatta xuddi tok kabi haligi nima tarqaldi kishinyovdan yahudiylarga nisbatan qirg'in pogrom boshlanib ketdi o'sha mana shu matbuot chunki boshqa gazeta yo'q 'ayratxo'ja <laughs> tasavvur qiling matbuot bitta bo'lsa u aytsa xalq mustaqil ommaviy axborot yo'q hamma ishonadida unga ketdi yahudiy bizni bolamizni qonimizni qonini ichib o'ldiribdi desa ketdi boshlandi kishinevda boyagi qirg'in boshlanadi yahudiylarni yana uylarini buz bu xabarlardan so'ng boya nafaqat kishinevda va boshqa shaharlarga ham tarqaydi bendera boshqa shaharlarga mana shu pogromlarning tepasida bu qirg'inlarning tepasida kishinyov gubernatori rudolf samoilovich raben ham bo'lgan va u ko'z yumgan va hatto qo'llab quvvatlagan ham edi nomlaridan nomlaridanyiy yahudiyga yahudi yahudi ham o'xshaydi nima uchun bu qirg'inlarni bular qo'llagan menimcha buni tagida o'sha boyagi pul moliya yotibdi shekilli bu narsa menimcha bu ham tashkillashtirilgan xullas hmm. yahudiylarni quvish kerak bu yerdan bu qirg'inda qirq to'qqiz kishi halok bo'ladi va besh yuz sakson olti kishi yaradorlanadi yarador bo'ladi bir yarim mingdan ortiq yahudiylarning uylari vayron qilinadi bu voqealar esa ikkinchi oliya ya'ni ikkinchi ulug' ko'chish davrini boshlab keltirib chiqardi natijada e, rossiya e, esingizdami lenin haqidagi ko'rsatuvda aytib o'tgandim bunda degan tashkiloti bor edi sotsialistik bunda u yahudiylardan iborat edi hmm. rsdrp o'shalarni qabul qilmagan o'sha yahudiylarni plexanov Manası, mani, ana shu bunda tashkiloti ham aynan mana shu nimani balki ana anovusida bo'lgandir deyaptida de. sotsialistlar mana shu harakat bilan mana shu harakatga qo'shiladilarda tezroq yahudiylarni falastinga ko'chirish ishlarida yetakchilik qiladilar va juda ko'p yahudiylar e, falastinga ko'chirib kelt keltiriladi e, sotsialistlardan biri kibutsin degan odam bunga boshchilik qilgan ekan shuning uchun kibutsin harakati deb nomlangan ikkinchi oliya va yahudiylarni ko'chib kelish loyihasi mana shu yerda yana amalga oshadi tasavvur qiling ikkinchi oliyada ham moldaviya bessarabiyadan ruminiyadan juda ko'p yahudiylar hozirgi falastin isroil yerlariga ko'chirib keltiriladi endi birinchi jahon urushi arafasida bilasiz radikal siyanistlar juda yam nima bo'lib ketdi qarang bular shuncha natsistlardan shuncha zulm ko'rishiga qaramasdan bular bularshu radikal sionizm ham kelib chiqqan radikal sionizmning tepasida yahudiy sionistlari vladimir jabatinskiy rasmi bor edi nurbek vladimir jabatinskiy va iosif trumpeldorf deganlar tepasida turgan mana shu ularning taklifi bilan britaniya armiyasi tarkibida yahudiylar legionini tashkil qilish mana shu odam mana shu odam yahudiy hozirgi uh, sionistlari boru hmm. yahudiy natsistlarni g'oyaviy otalaridan bittasi vladimir jabatinskiy bu o'sha o'n to'qqizinchi asr oxirlari yigirmanchi asr boshlaridan o'zi qarang bu ham o'zi asli polsha o'sha tarafdan yevropadan hmm. litva polsha lekin o'lguday millatchi E, bu millatchiligini qarang buni urush boshlanishi ya'ni jahon urushi boshlanyaptiku birinchi jahon urushi boshlanayotganda bu britaniya armiyasida yahudiylar legionini tashkil qilish masalasini ko'taradi hmm. ya'ni mana shu joylarni qayta usmonlilardan tortib olish masalasi britaniya imperiyasiga biz hmm. yahudiylar legionini tuzib beramiz degan ma'noda haligi qiladi albatta britaniya falastinga bostirib kirganda mana shu yahudiylardan foydalanadi aka mana shu qismda ko'rstuvni yakunlasak ya'ni yigirmanchi asrga mana yetib keldik yetib keldik demak keyingi ko'rsuvda biz yigirmanchi asrdan bugungi kungacha bo'lgan holat yoki yigirmanchi asrning birinchi yarmini alohida olsak ham bo'ladi birinchi jahon urushidan ikkinchi jahon urushigacha ya'ni ikkinci jahon urushiga chunki bu muhim davrlarku ayniqsa ikkinchi jahon urushi davr shuning uchun demak ko'rsuvni uch qismga bo'lamiz unda demak keyingi kursimizda biz birinchi jahon urushidan ikkinchi jahon urushigacha bo'lgan davr uchinchi qismida esa ikkinchi jahon urushidan keyin isroil davlatining tuzilishi falastin davlatining tuzilmasligi mana shu haqida ko'rsatuv qilamiz va alohida bu to'qsoninchi yillardan keyin to'qsoninchi yillardagi oslo shartnomasining tuzilishi va uni imzolagan isroil rahbarini isroilliklar tomonidan o'ldirilishi ya'ni yosir arofat bilan muzokaraga kirishgani uchun bixtiyor aka sizga kattakon rahmat rahmat sog'bo'ling xayr